dizayn bize muhlisimize bu yigitlarni hammasiga omad tilayman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Oyimmi dedim? Oyim bilan. Assalomu alaykum, hurmatli mana dizayn muhlislari, mana biz ham tushdi og'aylar bilan mana dizaynni konsertiga. Xudo xolisi zo'r bo'ladi hammasi. Biz ishonamiz dizayn borlariga. Gap bo'lishi. Asıl ipekarla kelime kavu değil miydi? Duel kımaları, duel kılları. Şimdi Malvin'e yok, şimdi bana maklama. Başın gürüzdansın Malvin'e, ben seni boşlasın diye söylüyorum. İlk kelliğe koyun. Tarsaklaringizga, olqishlaringizga murosa bo'lgan dizayn jamoasi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtimizni san'at saroylarining sarboni bo'lgan Istiqlol san'at saroyiga qadam ranjidaylagan dizayn jamoasini ashaddiy muxlislari kulamiz deb kelganlar qadamingizga qasanot. Kirib kelayotgan 2014 yil so'zimiz avvalida aytamiz barchangizga muborak bo'lsin. Bugun mana shu yigitlar yil so'ngida kirayotgan yangi yilda muxlislarimiz bir yaxshi kayfiyatda yangi yilga o'tsin degan bir maqsadda yangi yil ertagi deb nomlangan ajoyib konsert dasturini sizlarning e'tiboringizga havola etadi. Yangi yil ertagi nomdan shunaqa xayolga borishingiz mumkin. Ertak bo'ladi mı? Yo, bugün ertak emas. Chin ma'noda maza qilib bir kuladigan oqshomingiz. Mana shu oqshom 2013 yilda Xudo xolasa sizning xotirangizda bir umr o'chmaydigan ajoyib bir go'zal oqshom bo'lib qoladi. Avvaldan ja unaqa kafolat beribmas-ku. Bir narsani aytmoqchimiz, bu yigitlar bilan 3-4 kundan buyon mana shu konsert dasturi yuzasidan repetitsiyalar qilishga to'g'ri keldi. Orasida juda ham qiyin ular bilan repetitsiya qilish, chunki ya repetitsiya qilish kerak yo kulish kerak bu yerda turgan odam. Juda ham antiqa tomoshalar, antiqa gaplar, antiqa so'zlar va o'ylaymizki, bu yerda bo'ladigan gap so'zlarni, ba'zi bir hazillarni ja unaqa mag'zin chaqib yormaysizlar. Chunki kosa tagidagi nimkosa ta'ligidek bo'lib ketishi mumkin. Ja unaqa nimkosani kovlab tashlash shart emas. Marhamat, kutib oling sahnada dizayn jamoasi. Başkaça salamlaşış kere indi. Çıkış kere işe. Bu mesem keliyle hamba özüge okşa gelle bilen salamlaşsın ha. Özüge okşa gelle mi? Kırt özüge okşa. Ben başlayı verim onu. Assalamu aleyküm kadı kavmet gelişken boyları belengini gitle kuş gepsile. Vay vay. Asal, asal, asal. Assalamu aleyküm kiçkine gene bu seyem parın koygen. Oxirgi payt uncha qizlar qaramay qo'ygan. Voy voy voy. Shundoq bo'lsa ham 2 etajli uchastka qurib qo'ygan. Bitta Nexan olib qo'ygan. Aql farosati bilan ish yuritadigan, chiroyli bo'y bastlari kelishmagan bo'lsa ham yigitlar.
Assalomu alaykum, o'zini bosib olgan. Jiddiy. Ko'p ko'rib qo'ygan. Muncha-muncha ko'chalarni ko'rib olgan. Ishkallarni ko'rib qo'ygan. Shuning orqasidan banisa ko'rgan. Traumatologiya ko'rgan. Reanimatsiyalarni ko'rgan. To'g'risini aytgin deyman-da endi. Biroq gapirayotgan gap bo'lmaydigan. Bo'ylari kelishgan. Aqli hushi joyida insonlar demoqchi edim akam. Xush kelibsizlar. Bo'ldimi? Salomlashib bo'ldinglar. Ya xudoga shukr. Assalomu alaykum, xayr bo'lsin. Unaqa bolalar kelmagan. Tova. Ha, Dilshodagi? Ha? Ha? Yo'q, men bo'lsa bir ketalib yurib, kiyimlariga ahamiyat bermagan ekanman. Mana qo'ydi. Ne unaqa svetoforga o'xshab kiyim oldilar, insonlar. Abdurahman, nima esa qip-qizil kostyum kiyib olding? O'zim, svetofor dedingiz-ku mana, svetofor dedingiz. Svetofor qizil chirog'i nima qiladi? Luboyini to'xtatadi, to'g'rimi? Tushundim, to'g'rimizman demoqchisan, to'g'ri. Okay, to'g'rimiz qilmay, tushundingizmi? Men yashilman, tushunasizmi? Yuradi. Tushunasizmi, yashillikni ko'rgan. Agar o't-bo't yurmayotgan bo'lsa, ayting, yurg'izib yuboring. Hop. Gap qilmayman bu. Yo'q, qobil, men senga hech narsa deyotganim yo'q. Endi sadini qaragan, saru kasal bo'lganmi? Ha, qanaqa saru kasal? Ha, svetofor dedingiz-ku, yashil chiroq yurg'izadi, to'g'rimi? Ha. Hamma turg'izadi. Ya. Ha, to'xtatadi. Ha, nima farqi bor? To'g'rimi? Shunaqa bo'lgandan keyin bu ikkilov ishlamayotganda men ishlayman-da, tushunasizmi? Yo'q, saru. Men to'g'ri tushundim endi. Prosta men aytmoqchi bo'lganim endi men kiysalaring bo'lardi-ku mana qara. Okay, okay, okay. Nima bu? Ko'k, nima bu? G'alati rang-ku bu, okay. Ichida oq ko'yni. Pishiqot zinakka o'xshaysiz-ku, okay. Svetoforga o'xshab ishlamasa ham bir chekkada turadi-yu. Zato turadi-yu. Sizdagi sportlasi gap ko'p. Yaxshi, mana svetofor deganingizga menga bitta topishmo esimga tushib qoldi. Hop, hop. Aytaman, topishga harakat qilinglar. Hopmi mana? Chorrahada 3 o'rtoq, qizil, sariq, yashil chiroq. Mana sizlarga topishmoq. Buni javobi svetofor deb aytib qo'yur, hamma bilib bo'ldi uje. Endi osonroq bo'lsin deb dedim-da sizlarga. Yo'q, endi sadinlar, topishmoq bo'lganiga qiyin bo'lish kerak. Qiyin. No, o'ylanib odam qiyin bo'lish kerak mana. Eshitaring mana gapim, mana. Men asallarga hozir svetofor to'g'risida topishmoq aytaman, svetoforligini topa olmaysizlar. Qanaqa ekan u topish? Eshitaring mana. Eting. Ko'chada ketyapman, ko'chalar qop-qorong'u. Bozorda paynet ham ishlamayapti. Tog'am telefon qiyotdilar, ertalab turib qarasam faralar yo'q-ku. Qani svetofor bo'ldi. Ya, svetofor mayli, qani topishmo bu yerda. Aytaman mana, qiyin-da, ko'rasizlarmi? Ya, Dilshod aka, sal yordam beringda, turtki beringmi? Osonroq qilib sal. Ey, topishmonimda o'ylasang bor-ku, topishmoni. Ichida bo'ladi javob. Sen tochka virgullarga ahamiyat bermayapsanlar-da, mana qara. Ko'chada ketyapsan, qop-qorong'i, to'g'rimi ko'cha? Qorong'i bo'lgandan keyin paynet ishlamaydimi? Ishlamaydi. Tog'a uryaptilar telefonmi? To'g'rimi? Mana qarasang, ertalab faral yo'q-ku. Mana. Sizlar tushundinglarmi buni? Ma'no, aka, farani bir yog'i yashil, bir yog'i qizilmidi? Qani svetofor bor, aka, bu? Endi masalaga endi bosh harfigacha olib kelmayman endi. Yordam beravering. Bo'pti, mana qara, shu bosh harfiga olib kelaman mana. Yaxshi-da, mana. Vnimatelno qarang mana. Ertalab turganimiz soat 9 edi. Bundan ortiq yordam bera olmayman-da, bolalar. Nima, Qobil, nima aytdi? Kim topadi bu topishni? Qobil, Qobil. Sen aqllisan-ku, nima tushunmaysan? Mana paynet deyapman. Paynet nima bo'lmasa ishlamaydi. Puli bo'lmasa ishlamaydi. Puli bor u paynetni. Ana bor u sim ichida keladi-da, rezetkaga tiqadi-yu. Nima u? Tog'a es tiqmaganlar shu. Ha. Tog'a tiqib ketganlar o'tga. Ha. Nima? Shu rezetkaga tiqqanlar-da. Nimadir yo'q, paynet yonmayapti, ishlamayapti, tushunmasanmi? Nima yo'q? Egasi yo'q-da. Tushunmayapsan. Mana hali lopet uyinda o'tiribsan, televizor ko'rsang kerak. Svet. Ana, svet. Svet, Qobil, forni qo'shgin. For svet.
svetofor. Kuruyorsam Müslüm'le. Ya bu cevabı svetoforluğun baya bilgemiz. Paynet mi işlem yaptı? Okey. Tağız menge hem kıldılar da telefon. Saat neçide kıldılar. Keçmeyi onunla da kıldılar. Okey. Ya ben yakarım. Siz kulgeli tapışmayın. Tapışmanı ben veremem. Sizinle tapasını ben. Adi ansa. Yer teki de altın kazık. O hammege bular azık. Ana. Ana bunu svetoforlusu bulur. Okey. Svetoforun nima aloqasi bor hozir? Ne aloqasi? Yerdagi oltin qozig'i bor u svetofor. Bular oziq degan joyi bor bu. A o'sha svetofordan o'tib ketgansan, narroqda oziq poylab turgan bo'lasan. Qatida oziq bor. A o'sha svetofordan o'tganingdan keyin o'ng qo'lda oziq ovqat magazin bor u. Mana yaqinlashdilar. Yaqin sabzi buni javobi. Sabzi oziq ovqat nima qilyapti o'tdi? Svetofor nima qilyapti? Sabzi oziq ovqatda bo'ladi-ku, xo'stavarda sotmaydi, to'g'rimi? Doğru. Yaqinlar hisobdi. Ha, bu ham variant. Yaqinlar bitta variantli bo'lishi kerak. Bitta variant. Mana misol uchun, teg desam tegmaydi, tegmasam tegadi. Hozirgi qizlar. Nima, nima? Hozirgi qizlar nima? Jahl qilma, men buni javobi lab, aka, lab. Hop, voy, jahl lablab tashiyurma. Hop, nima? Hozirgi qizlarning labi yo'qmi? 100 yil oldingi topishmoq bu qanaqa hozir qizlar bo'ladi? Bo'pti, Qobil saniki ma'qul. O'sha 100 yil oldingi i hozirgi qizlarning labi, bo'ldimi? Mana Qobil bilishi deb gapiraman. Sizlarchi mana topishmoq aytib silib boshqa qaqqa burib yorsa bo'yapti-da. Mana mana hech qaqqa burib olmaydigan topishmoqlar aytinglar. Mana misol uchun mana qara. Qoravoy otdan tushdi, bolalari yugurib keldi. Mardikor bozor. Mardikor. Mana boshqatdan qaytaram. Eshitdingmi? Qoravoy otdan tushdi, bolalari yugurib keldi. Dilshod akam. Nega? Mana nima aloqam bor? Qoravoy, jaketni otdan dumalagansiz, bolalaringiz yugurib kelgan. O'shancha yetdim. A-a, Dilshod akam. Mana osonlashtirib bering mana. Qoravoy bu qozon. Ha. Haligi ot bu o'choq. Qozonda o'choqdan tushgandan keyin nima bo'ladi? Mardikor kosasi bilan keladi. Yo, namchisan mardikorlar yaxshi ko'rasan, menga qarag. Ha, Dilshod degan bolalari keladi kosib. Yo'q. Men variantim to'g'riroq. Kulgili qilmoqchimi buni Dilshod degan javob. Yo'q, oddiy qozon bilan kosa buni javob. Oddiy javob. Yo, yo, endi sadirlar to'g'risida, mana sen hozir aylantirmalaringni o'tsan-da, o'zing aylantiryotibsan. Endi topishmoq bo'lgandan keyin mana maktabdagi topishmoqni berlaring. Ha. Osonroq. Oson, mana eshitaring mana. Qo'lsiz, oyoqsiz eshik ochar. Hamma biladi, karzinkaning eshigi. Joriga borsiz ochiladi. Yo, xo'p, mayli, sallani bilmadim, lekin biz maktabda o'qigan paytda shamol edi buni javobi. Ya, endi Dirshodaga sinov o'qigan paytda karzinka bo'lmagan-da, shunaqa. Hozir karzinka eshik bo'ron bo'lsa ham ochilmaydi, aka. Hop, hop, hop deylar. Hop. Mana sizlar yetdi topishmoq. Ketaveradi, ketaveradi, orqaga qaramaydi. Genrix. Genrixi nima aloqasi bor? Suv buni javobi. Suv, jarayon suv. Ha, u shu suv ichgan Genrixdi, ketyapti orqaga qaramaydi. Variant deb. Yaqinlashsa hisob. Yaqinlashsa hisob. Demak, yana bitta topishma aytaman. Topinglar. Pakpagana bo'yi bor, 7 qavat to'ni bor. Buni bilardim, Qobil. Eng yaxshi ko'rgan topishma. Sal yordam bergin, sal. Pakpagana bo'yi bor. Anaqa. Variant. Pakpagana. To'g'ri, yaqin javobi chisno emasmi? Yo'q. Endi yedirdingiz-da, yedirdingiz-da. Tilim uchida turdi, eslamayapman-da shu. Tiling uchida u nima qiladi turib? Yo'q. Opti, ana qilaylik. Shahar berdim, et mana shahar. Shahar beryapti. Sog'ol, qarzingni ber. Yo, endi o'sha qarzga qo'shib shahar berdim. Shahar. Shahar. Topa olmasanglar, buni javobi. Ha. Piyoz. Sal buni hitsizroq topishmoqlarni aytinglar, iltimos. Yo, piyoz. Mana uzun terak ichi g'ovak. Men bilaman. To'g'ri qildim, hozir 40 sekundda qaytyapti. Ha? Uzun terak. G'ovak qani? Mana g'ovak. Bir o'g'ir qildingiz-da.
Top this. Ya o'zing. Endi qaralaring. Ha? Javobni men topdim, men topishmoni ham men beraman, xo'pmi? Vering. Zo'r topishmo, eshitlaring. Qishda yechinadi, yozda kiyinadi. Kim? Hozir qish yo'q akras. Javob, sal ishlatlaring. O'sha ishlatdik, eting kimligini. Qishda yechinadi, yozda kiyinadi, bu daraxt bu. Daraxt bo'lmasa ham yechaveradimi? Daraxt javobi, daraxt. Javob daraxt. Daraxt. Daraxt ekan, javob oddiy ekan. Soqoli bor, mo'ylovi yo'q. Ha. Shohruh Xon. Yo, u echki. Yo. Men uni o'zini kimligi bilan ishim yo'q. Dersede cevabı içki bunu, cevabı. Şahruh Khan'ın da variantı, içki yakın. Bu doğru yakınlaştılar yok. Ben ağzımda topuşmaydı ama topuyla bana. Evet. Keçkuran avda, kündüz uyda. Keçkuran. Erkek kişi. Hürmetli erkeğiyle, sıra turuyla da topuşma borakken. Uzuyla. Topuşma. Hakiki erkeği için topuşma. Hayvan kuru, hayvan. Nima kim hayvon? Kim? Kimmas, javobi hayvon. Tulki bu. Qobil. O'sha tulki erkak bo'lmasa kechasi ovga chiqmaydi-yu, to'g'rimi? To'g'ri. Erkak kishi tulki bo'lsa ham chiqmaydi. Lekin to'g'ri gapni gapirdi. To'g'ri. Mana misol uchun oddiyroq topishmolardan aytinglar mana. Qishda bitta joyda, yozda mingta joyda. Ana. Bochkadagilar. Qaysi bochkadagilar? Bochkada tog'a keturishdi. Qishda bitta bochkada o'tirsa, qoyada tanchi ichib ketishadi. Ya cevabı balık ki, balık, balık. Bu üç kediyem zor balığıyla bu. Ya, ben kararlarım. Senle boydan beri hareket postelle alın ki, topşmanı cevaplarını uzlarınca külgülüyük topşkayı. Peki, şuna kadar topşmanı var, alın topşmanı uzun etsin külgülüydü. Bana mı lan? Zoru var, eteyim mi? Eteyim. Emekleken taş gördüm, taştan çıkan boş gördüm. Oy, cevabı var şimdi. Taş bakıyken bu. Manikini eşitim, manikini. Kara kokuzum ağzımın kırketi atı, dümüden tartıp kaldım. Kaçan kabul. Kokuz bu, kokuz da ama, kokuz. Cevabı kokuz mu? O'zing ho'kiz, magiz javobi. Magiz. Ana cho'pidan. O'zi kulgilaganda topishmoq haqiqatdan. Mana dahshati. Ikki tortar, biri yirtar. Ma'lumot javobi. Ha. Navo guruhi. Ana qizlar orqaga tortadi, bola yirtib tashlaydi. Ya, ko'proq umman guruhiga o'xshirgan. An Jasur bilan Shohruh orqaga tortadi, Zohid yirtib tashlaydi. Shunaqami? O'zi nima javobi nima o'zi? Javobimi? Boy ho'kiz bilan omoch. Sa'di bilan omochmi? Yo'q, sani og'zing kirib ketayotgan ho'kiz bilan omoch. Lekin topishmoni eng kulgilisi menda. Ali, dahshat. Kalta bobom ichkarida, soqollari tashqarida. Manimcha otaxon Malibu'dan soqolni chiqarib ketyaptilar. Yo'q. Oddiy ekan, javobi sholg'om ekan, javob. Assalomu alaykum, dizaynni sog'inganlar. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi, charchamasdan? Muhimi, mana 3-4 kundan keyin yurtimizga yangi yil ham kirib kelar ekan. Yangi yil ajoyib bayram. Hammamiz mazza qilib, oilamiz davrasida, to'kin sochinlikda, bola-chaqalar bilan, do'stlar bilan yangi yilni kutib o'tiramiz, xudo xolasa. Lekin qaraylikki, oramizda bir jamiyatimizda shunaqa bir soha vakillari bor ekan. Na bayram bo'lsin, na tug'ilgan kun, kunni kunga, tunni tunga ulab, tinmasdan har doim o'zlarini sohalarda, ishlarda bo'lishar ekan. Aynan shunday soha vakillaridan biri bu shifokorlardir. Yig'ilish yana. Jonga deyishmi? Maylis, bayram oldi ham maylis. Juda jonga deyishmi maylis.
Hoş. Hamma yig'ildimi? Bilasizmi? Aslan bu yig'ilishimdan maqsad. Mana shu shahardagi tanishlarimning gapiga kirib, bizani shaharimizdagi hamma tabiblarni yig'ib kelib, xususiy klinika ochganimda sizlarning orqangizdan hech qanaqa shikoyat eshitmayman degan umidda edim. Lekin afsuski hammalarning orqangizdan gap eshitirish jonga tegdi, to'g'risi. O'shaning uchun bugun majlis qilishga qaror qildim. Mana misol uchun nevropatolog Turunina. Baqara, sen oldingi bemor kelib, men mashina haydasam boshim aylanyapti degan ekan. Sen nima qilding? Mashinani o'zimi nomiga aforb etib qoldim. Sen kallang joydami? Ha, joyida ekanlar. Oyog'ing joydami? Oyog'im ham joyida. Sen bechorani asabing joyida emas. Sen o'zingni bitta nevropatologga ko'rsatorgan, xo'pmi? Bo'l, ertaga o'zim yozilib qo'yarman. Yo'q, men tushunmayman-da mashinalarni. Dey, sen o'sha bemor mashinasini o'zingni nomiga o'tkazganing bilan nimaga sen erishmoqchi bo'lding? Davoladim men uni. Qanaqa qilib? Bo'ldi, mashina haydasam boshim aylanadi dedi. Mashinasini olib qo'ydim. Endi boshi ham aylanmaydi, hech qat aylanmaydi. O, anketasiga nima deb yozdingsan? Anketasiga tashxis yozib berdim. Nima deb tashxis yozding? Qani aytmanga? Oddiy tashxis. Oddiy tashxis? Men hozir o'qib beraman mana, eshitib ko'ringlar mana. Oldi krilo pachoq almashtirish kerak, kapoti ham pachoq bo'lgan, qirilgan, balonlari lisi bo'yapti deb yozib qo'yibdi. Orqa balon vashi lisi degan. Yo'q, joyinga. O'tir. O'zi bitta men o'ylayapman shu klinikani ko'klarga ko'taramiz, zo'r bo'lishi kerak deb. Lekin oranglarda mana o'zingiz o'ylab ko'ringlar, klinikamizga kelgan bemorlarga maishiy xizmatlarni ko'rsatib tashlashimiz kerak. Klinikamizga og'ir bemorlar keladi, yura olmaydigan bemorlar keladi. O'shaga men maxsus arabachalar olib kelganman. Lekin oranglarda o'tirgan qanaqadir mavlonovga o'xshagan sanitarlar o'sha bemorlarni palatasiga olib borib, kiraplayotgan ekan. Yo'q, mashina? Turaningna. Uyat. Bu sizga. Ya, oldin sizlar eshitdinglar? Ha, arabachani arendaga berganlar. Rostdanmi? Uyat, bu sizga. Ya, jamatar joyinda. Ya, men bergan bo'lsam Suxoyga berganman. Yo, sen menga bitta narsani aytgin. O'tgan kuni 3-etajdagi 9-palatadagi bemor oyog'i spitsa qilingan, bir oyog'i gips qilingan, yura olmaydi u. Sen nimaga uni fizioterapiyaga olib bormading arabada? Yo'lanmasiydi. Keyin ichkariga kiramiz dedi, aylanish bo'lib qolar ekan. O'tir. Hop. Lekin xursandchilik tomonlari bor, xudoga shukr. Bormi? Xursandchilik tomonlari bor. Yaxshi. Masalaga aytsam, 4 kun oldin mana bizani shifoxonamizga, mana shu klinikamizga yangi hamshira keldilar. Zamiraxon, olqishlab qo'yishingiz mumkin. Ruxsat bersangiz, men bitta o'zim olqishlab qo'ysam. O'tir. Hammamiz olqishlayveramiz. Zamiraxon, bilasizmi, hozir u yoqqa bu yoqqa o'tdingiz-ku, lekin men sizga bitta narsa aytib qo'yay. Bizani klinikamiz hududida bemorlarni oldiga kirayotganingizda koridorlardachi xalat kiyib yuring, xo'pmi? Voy, men har doim xalatda yuraman-ku. Kechirasiz, Zamiraxon. Banni xalat? Bizani kiyadigan xalat emas. Uni ustiga mana xirurgimiz aytdi, ana kuni operatsiya xonasiga maskasiz kiribsiz. To'g'ri, to'g'ri. Nimaga? Men maska kiygan edim. Ha, maska kiygan edingiz, maska kiygan edingiz. Mickey Mouse maskasini kiritdilar. Yana bandi holatda. Ikkinchi ko'rmay, tushundingizmi? O'tiring joyingizga. Lekin hammalardan kutgan edim-ku, men stomatologdan kutmagan edim. Stomatolog! Turing nina. Stomatolog. Siz tish doktor deyapsiz. Fatulla. Tish doktor demaysizmi? To'g'ri qildim. Stomatolog siz yangi ishchi ketdimi deb o'yladim. Yetib qo'yadi, biroqiz. Mana qaragin. Sen umuman hiç gap eshittirmasding-ku sen. Nima ishini toza qilarding-ku. Ana kuni bemor kelgan ekan. Tishidan sanga haligi aytdimi tishim og'riyapti dedimi? Ha, aytdi. Nimaga olti tishini olib tashlading? Nima? Avval orqasi og'riyotgan ekan u. Orqasi? Ha? Menga tishim og'riyapti dedi-yu. Fatxullayev, orqa tishiga plomba qo'yish kerak bo'lgan bemor nimaga oldidagi oltita tishini olib tashladi? Ay, shunaqa demaysizmi? Men uni orqasidagi tishini ko'rish uchun bunday chiroq tushiraman desam, oldidagi tish xalaqit qildi. O'shanga vaqtincha olib turdim uni, men berib yuboraman uni.
Ben her gün ondan gap eşitirmiş canımda teyip gitti. Dişlerine kaytarı ver. Altın bu gönü çoğun eken sen de dille çeken ha? Ha? Kaytarı ver. Yok kaytarı ver hemen kaytarı ver hemen. Hazır kaytarı verirsen. Hazır. Hop hop. Mene mene mene. 24 tek lentti ki eşitti. Hemesi bu. Ben yakarım. Ben koyan 18 tek lent gelmediyim ha? Şu küçük yine yine persin çammayam kuram eyle. Hop mu? Mi? Koyan 7 tesi gelmediyim ha? Ha? Zamira Khan takip geliyor mu diyorsun? Yeçin iltimas, yeçin vereyim şunu. Yeç vereyim bana. Tövbe kıldım. Yürü geldim sizden. Bayağı kadar iki çıkartarılmasın, şunu değil mi? Şunu da kan, başka kaytarı verilmeyin. Otur. Ya kim bayağı kadarıyla? 12. palatadan kim payılıyor o çuvalda? Sen. Ne mi 12. palatadan payılıyor o çuvalda? Başka hanelerde rezzetki yok eken değil mi? Ha, siz akıllıysınız ha? O zaman neyse bir de ayağına tap çıkıp da sekre sopki giyip aldın, çıkmadım. Ha? Kana doktor siz, abu hava malumatını gördünüz mü ertelen? Ha? Haydi, bazı bir caylarda kıyas çıkarken, bazı bir caylarda yağmur yağarak. Kar yağsa ne makalas? Ay, yok mu seçe? Görmeyemsin mi? Bir payını avagen bana. Şu narsalarını o günden göre başını giysen bu muydu mu? Maşine de ben o. Ha ona kadar bunu halde mi akılasın oğlum? Maşine hem üstü açık da kabriyel et diyorum lan. Uy sallı cindi korusun, otur çayın ki. Onun üstü ki ben az çıda mıydık onlarsam? Yok doğrusu değil mi? Bitti ben oylaşım gereği bu klinikanın obrosunu. Amerika'da işlep giden adamı aldım. Doğru mu tezi oradan maşinesi ki şoför kılıp? Ha? Amerika'da işlep giden ha? Doğru mu? Ha? Anı günü bitonkede kemaz bulan lasetti uğurlu gereken. Ha? Kimdir nöbetçiliği de şoför ge, İngilizcesi ge, manzarını düşündürüp de umuma başka ki gitip koptu şoför. Yok e. Kanun şu tercüman. Yok. Kim? Ha? Kanun şu tercüman. Kanun. Tercüman. Yes. Mamda çık. Mamda çık. Good morning. Ne demek good morning? Today is 26 December. Sen şoför gelmedi düşündür değil mi ama klinik hemzanı? Good. Senge kapır olma. Unge ne demedim düşündür değil. Telefonda ne demedim düşündür değil. Perekroske. Kamaz lasetti buf. Hop. Uyuu uyuu uyuu. Menge kare. Uyuu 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 ne mi o? Yok Uzbekçe uyuu uyuu uyumaz İngilizce. Uyuu uyuu. Hop hop hop. Ambulansı. Ambulansı. Genç. Bemor ortilgan. Tez yordam. Tez yordam değil miydi? Nima deyiladi? Farsaj help. Hop, genç. Kızıl çırağı, fuf. Radar, fuf. Gayi, fuf. Okey. Hop. Perekroz, razvarot. Ha? Naiti Gorbalnitsa. Security, yopo, munkumas, munkumas. Glavrach bar. Fuf. Reanimation, Kaplnitsa and Morg. Kim Morg? Morg. Security. Security. Tekshiruvchilar kelgan, glavrach urushgan, glavrach doktorlar yig'ib bir haftadan beri security. Ben düşünmüyorum ama tıpkı tuzu İngilizcesi düşündürüp sen onge. Ne o düşünme gerek ne? The end. To be continued. Ha. Ha. Help me. Thank me. Ken, ahirgi mesele kaldı. Bahtiyar, menge karagin.
Sen bana alı kaçı alıyordun? Kaçı kaytarı verirsen? Şu kaçız bilen bimar geliyordu, apendisit bu. Operasyon kıldı, hayal bilen kaçı bimar içine kapket koptu. Şu bir haftadan ki tek şuraya geliyordu, kaytarı verir ama benim için. Sarı kelleyi cahaydı ama o bimar izgirt kaçı bilen kanakı yürüdü bir hafta. Ya doğrusu, keçiresiyle izgirt kaçı, başka balabatlar hamaz can getirdi. Hürmetli hamkasıyla, bana bin bar keçiriyle, lakin ben bu işkanada başka işlemiyemem, ketemem. Ya şimdi doğrusu, bu klinikeden aldım ben, bir katar klinikeyle de işlegem ben, lakin birinci madde Karaoğlu'dan şunca gap eşitim ben, bu mal... Aysalar albatta ko'rdingiz ki, aynan hozir o'lkamizga qish fasli keldi. Qish faslida endi sovuq o'ziga yarasha bir shuning uchun ayrim bir hayvonlar, jonzotlar o'zlarini inlariga kirib yotishar ekan. Inlari bo'lmaganlar, ya'ni qushlar janubiy, ya'ni issiq o'lkalarga uchib ketishadi, to'g'rimi? Uni qarangki, siz bilgan ikki inson, keling siz sevgan ikki inson deylik, ular ham sovuq tushib qolgani uchun issiq mamlakatlarga uchib ketishibdi, masalan, Afrikaga. Şakert, bana bu yer savanna. Buyursa vanna? Buyurma saçı. Ya, bana bu yer savanna. Ustaz, ha. Buyur, otku. Onda otke yat. Otke yat samça. Otta otuyo, otke yat. Yatmıyma. Ege. Ma onaka bitti otke, yatmıyma. Olmasa otinge otçsa, ha mı? O anı zebranı kurulsa. Aha. Güzelliğini kare. Oturuşunu kare. Çocuğunu priçoskasını kare. Kuluşunu kare. Hey. Karaşını kare. Hey. Zebranı korvatsan mı? Aha. Molcalge al. Molcalge alamayım ben ustaz. Nege? Uzun bu molcalleganım var. Onda molcalleganini at. Ama yine molcalleganım mı mı? At. Yine başladığını. Sen gitti sağ ol. Aha. Qoplon tez chopadi mı, yo'lbars tez chopadi? Lapatga bersangiz, dehqon ikkala o'rdan tez ham chiroyli chopadi. Ha. Ha, senga savol. Kenguruni ko'rgansan? Qaysi kenguru? Kenguru. Anu xaltalimi? Xaltali. Ustoz? Oh. Mana shu kengurularning xaltasi bo'ladi-ku, ha? Nimaga shu odamlarning xaltasi bo'lmaydi? Bo'ladi. Bo'ladi mı? Mana masalan sen, odamlarni xaltasisan. Ustoz? Oh. Anu, tuyaqush bor-u, tuyaqush. Ha. O'shachi qo'rqqanida kallasini yerga tiqib olar-ku-na? Ha. Mana shu film kallasini yerga tiqadimi? Filmni tiqish kerak. Endi filni tiqqanini ko'rmaganman-da. Hozir orqadan fil kelib qolsa, ikkalamiz kallamizni tiqamiz. Fil katta hayvon, u Çımınca narsadan korkmuydu. O sıçkandan korkadı. Ha, sıçkan kesi fil başını şu yerge tıkadı mı? Ya, o prosto sıçkandan korkadı. Vay sıçkan. Vay. Hani ustaz, bana fil duvasız. Ozu filli rengi kanaka boladı. Vay, filli korumayken mi sen? Yok. Rengin bilmiysem? Yok. Filli rengi mokri asfalt boladı. Dilfil renk fil boy geldi, zor bolardı. Aa, ikinci payız ya. Avtomat karobka. Nükleer var. Mikro klimatı var. Ya, vabdi, sen geç savan. Tüyanı görgensin. Hı hı. Bitti orkaçlığı boladı, ikide orkaçlığı boladı. Hı. Nege? Uzucu ustaz. Hı. Tüya bitti orkaçlığı boladı. Hı. Adamla onu miyurup orkaçını iki taktaşıydı. Ha, boladı. Hı. Ustaz. Oo. Aşı, hiç mahara içip oğlaya çıkan mısınız? Ha? Yo, hovliga chiqqanman. Aliga, hayvon, hayvon deyapsiz. O'zingiz qanaqa hayvonlardan qo'rqasiz, ustoz? Hech qaysidan qo'rqmayman. Voh. Lekin bir 2 yil oldin yo'limdan sher chiqib, voh qilgan. Uy, sizchi? Yo deganman. Sherchi? Sher sher de, ha deysanmi, yo deysanmi? Ha,
Vasını kıladı. Eğer ketotken ziyolinden şiir çıkıp vaksı şiiri at. Ben yıkarayım. Canga teydi şu at. Şimdi mi? Ondan sonra ben şu atla uzun atla şeyim. Ben yıkarayım. Attını mı kılasın atı? Atamam dedim mi? Atamam. Ağızlar boyu etkenimizdik, yangi yıl. Yangi yıl boyu etkenimizdik, tekrarlaşma olmasın, lakin hakikatta hem bir tekrar, acayip bayram. Hamamız, ailemiz, davrası da, dostlarımız bulan mazı kılıp yangi yılı kutu olamız. Yetvar verin, dostlarımız var. Şunday bir insanlar var iken ki, ular ne ham siz juda yaxshi bilasiz. Ular yangi yilni ham boshqa bayramlarni ham doimo birga kutib olar ekanlar. Demak, sizlar uchun yangi yilda ikki do'st. Bayram. Happy New Year. Nima yer? Yangi yer. Ana mashhur restoran, mashhur restoran. Bilaman, bilaman. Qo'shningnikimi? Qayerdan bilasan? Voy. Men hamma narsani bilaman. Chunki sen men ko'rgan narsalarni yarmini ham ko'rmagansan. Nega? Voy. Hiç maş Premier Studio ogan to'ylarni diskini ko'rganmisan? Yo'q. Ko'rding? Yarmini ham ko'rmagansan. Nega? Chunki o'zi yarmiga kelganda u yoq qotib qoladi. O'tiramiz. O'tiramiz. O, bizga qaroringlar. O, o'ziga qaraganlar bo'lsa qaroring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bayramlaringiz bilan. Rahmat katta aka. Munasa buyurasizmi? Buyuramiz. Nima qilamiz? Sirazan baqvatroq ovqatdan aytamiz. Aytur. Qazini nima ovqating bor aka? Xolasanglar go'sht say degan ovqatimiz bor. O'h, go'sht say. Go'sht say. Zo'r ovqat. Men senga savol. Shu go'sht say bilan chuqur soy nima farqi bor? Go'sht say bu ovqat. Chuqur soy bu joy. Unaqa bo'lsa yozib ol. Chuqur soyda katta bo'lgan otni go'shidan. Go'sht say. Go'sht say. Tezlat, tezlat yaxshilab qarayin bizga. Ana. Zan, ko'rdingmi? Mana shu qazli ovqat yeyman-ku. Nastroyam bittada ko'tarilib ketadi, devoru. Hiç ko'rinmayapti nastroyini ko'tarilgan, to'g'ri. Ko'rinmaydi-da. Nima? Chunki sen men ko'rgan narsalarni yarmini ham ko'rmagansan. Qanaqasiga? Voy, qaynanamni ko'rganmisan? Yo'q. Ko'rding? Yarmini ham ko'rmagansan. Voy, jonga tegasan bor. Mana go'sht say bor, qanaqa ovqat o'zi shunda. Go'sht saymi? Voy, bilmaysanmi? Yo'q. Uch kun oldin bizlar uyda yedik-ku, manikida yedik-ku. Uch kun oldin. Go'shtli ovqat. Ha, o'l eslar. Esladingmi? O'sha go'sht say emas o'sha. Ovqatinglar tayyor bo'ldi, kamchiliklar yo'q. Kamchilik tiqilyapti ukam. Uchastka qilish kerak, kontrakt to'lash kerak. To'y qilish kerak. Qaysi birini ko'tara olasan, ukam? Qo'ldan kelgan yordam berasan bo'ldi. Yo'q, aka, bu narsa yegani yana. Yegani ekan. Siz ham bir suyuq ovqat, suyuq ovqat. Xolasanglar ko'ksiy beraman. Baklash kelgan. Ha, karischa ovqat bor-u, ana xamirli. Ya, ya, ya. O'zbekcha, o'zbekcha. Ja suyuq ovqat ekan. O'zbekchami? Ha, o'zbekcha. Xolasanglar osh beraman. Bo'ldi, ashdan salto osh ber. Ya, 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 salto emas, yaxshi devordan osh ber. Ya, milliy ovqatimiz bor, palov. Shunaqa ovqat. Ya, palov kerak emas, ertalab vohli tursang, lyuboy to'yxonada bor palov, xudoga shukr. Palov. Tekindan besh battar bo'ladi. Palov. Degan. Kerak emas palov, to'g'rimi? Kerak emas. O'z nechigacha ishlaysan? Nechigacha? Oxirgi klient kelguncha ishlaymiz.
Vay. Oğur gülen kimi kosacı. Zaha onla da tüketemiz. Onla da tüketemiz. Hiç şu çaplı da hem tüketkemiz. Çaplı da tüketmeyelim. Sen yansıcır, boş kalpsen, çakırsan. Ayol kişi. O bu bizden tanımayaktı mı anca? Ay bu şu tanımadın mı sen bizden? Yok. Vay be! Ne tanımışsın? Şunla kuçu kurgan bollanı ne tanımışsın? Özellik bu köyü varıp ki beni sorarken Nadir Erçi Kuçinski diye. Öyle bu iyi tanıydı. Beni Aziz Erçi Kuçinski. Kuşma, kuşma o zinle. Bunu Aziz Arka Kuçinski ise ama tanıydı. Ne na orka Kuçinski? Ay sinne yok mu sen mahalle mahalle mi lan birga orka dedik mi sen? En siz kuça kurgan üstü. Kanişne, çünkü sen ben kurgan kuçalarını yarım diyem kurma gelsen. Kanakası ki? Vay, kongül kuçalarını kurgan mısın? Yok. Kurdi, yarım da seyresini kurma gelsen. Canım, sen varur bize, ayol kişi karasın. Ayol kişi karıyorsun. Bayram. Kumanın ne ya? Sanki yaraşmayaptı de. Erkek işini işini kıyaltı. Topu doğru, erkeğin işini kıl. Bana ayollar sartoroşu bol ana erkeğin işi. Tükücü bol. Ya ya, sekreterşi bol erkeğin işi ana. Çıkayız koyundan ki biz mangı okşak, uyudu otur uyan erkeğin işi. Hakiki erkeğin sen ortağım. O zaman bulmadın değil mi? Ya ya bu ne hapı bu mu? Bir pasta hapı bu mu? Sen hapı bu mu? Prostacı sanki karagan odan okat yegisi mi? Sanki okat birgisi ki vattı. Karagan azıp gitti. Dur, az okat biraz yana çakıram. Okat biraz. Nadi, ön Nadi. Ağzı. Salvet yan uzat var. Olur ağzı, bugün uzat var ama. Can çıktı mı zaten şikeri? Çay çıktı uzatışmaz, bu ne uzatış etmedi mi? Salfetiyanı o var dedim bana, salfetiyanı bana kaladı bana kadar. Hop bana, hop bana, hop bana, gördün mü? Ooo, yaman dinlek. Gel, buluşum kına. Kardeşli, çünkü sen bana o gelmen selanı yarımın yanına gelsen. Ne gel? Vay, o gelmen sen? Yok. Yarmını yem ama gelsen. Çünkü menge yapı eğlendirmeyin. Olan kız bola çıksın değil mi? Oturma. Nadiydi değil mi ki? Yapı eğlendirtirirsen aldığın sefer yok. Çünkü niye? Kaysu. Kabeş var o. Ha kabeş diken o kadar bile. Kulağımız üstüne eğlendirelim. Kim ha? Ano ayolun ayak kimin tıkama sen yapır otken. Çünkü niye? Kaysu. Ano gips. Ya ya çips çips. Bol. Eğlendir. Lekin sen menge yapı eğlendirmeyin. Ne ki? Çünkü sen bana eğlendirgen derselerini yarımını hem eğlendirmeyen sen. Kanakası ki? Taş mıydı kızların başını eğlendirgen mi sen? Yok. Gördün, yarımını hem eğlendirmeyen sen. Assalamu aleyküm. Kaçan geç şetelikini olan kuramız. Olay kanı, etkençi anı o. Sılada kabeş diye o kadar gelin oraya. Kabeş burayı. Kabeş kimden, hemen kurtulun. Akecanlar, yapingizini buldum huzur. O tağımdan albatta topasız huzur. Lekin o tağımın namı habaşmaz, lavaş. Lavaştan başka nam unga yaraşmaz. Kafiyeli yapırar gelin. İçeride ne var, göğüş mü ne var, içeride ne var? Aşbaz amakimiz bıçakını çarklap hardam. Go'shtni kesib molni yaxshi joyidan, pomidorni qoldirib dog'da, ketchup solib yaxshilab qovuradilar dog'langan yog'da. Dehqondan qochgan kartoshkani tutib oladilar. Qarabsizki, lavash ichida sizni mazali chipslar kutib oladi. Chips, chips, chips. Chips, ayollar oyoq kiyim necha razmer sotasiz? Chips oyoq kiyim emas, uni yosh bola ham biladi. Oshpaz amakim kartoshkani ayamay yechintirib yupqa qilib tiladi. Qaynoq yog'da cho'miltirsalar qarabsizki chips pishadi, keyin o'zi rozi bo'lib lavash ichiga tushadi. Baliq, baliq. Baliq dimlama haqida qilsam bayon.
hammasi bo'lar ayon. Oshpaz amakimiz ataylab siz uchun ishga unabdilar. Qochib ketmasin deb oshxonada sazan baliq bilan birga tunabdilar. Endi bir boshdan boshlasak. 200 gram baliq bo'shdi bizga bo'ladi darkor. Ta'midan tashvishlanmaslik uchun unga ziravorlarni ham qilamiz hamkor. Go'sht ustiga yog'imiz yomg'irday yog'adi. Qip yalang'och baliqqa yog'ning bo'sasi biram yoqadi. Picha muddat balig'imiz yog' yostig'ida yon boshlaydi yayrab. Men qofiyalarni topib turgunimcha sayrab. Oshpaz amakimiz qolgan masalliqlarini bo'laklaydilar pichoqlarini qayrab. Aytib qo'yay. Qizil bulg'or qalampiridan ham kerak bir dona. Yolg'iz qolgan pomidor bilan bo'lar u ham xona. Qisqasi 20 daqiqaga zar qog'ozga o'rab dimlaymiz. Keyin sizlarga dasturxon suzamiz va sabringizga rahmat deb bechora baliqni suzamiz. Voy. Boshqa kanalga olaylik. Ey, kayfam tarqab ketdi-yu. Qiyin ekan. Chi uzoq tayyorlanadigan ovqat ekan. Hazm bo'lishi ham qiyin bo'ladi. Desert deta qolinglar desert. Desert. Desert so'zining o'zbekchasi bo'ladigan hazmi taom. Bu degani desertdan so'ng izzatingiz bitta tamom. Men sizlarga bananli desertni tavsiya etaman. Agar rozi bo'lsangiz, buyurtmani oshpaz amakimizga eltaman. Mevalar ichida bananning bo'yi 1 gram navcha. Odamlarga yoqay deb qishin yozin kiyib yurar u sariq nimcha. Aytishlaricha bananni har kun yegan odamning miyasi yaxshi ishlaydi, menga o'xshab qofiyalarni kiyib tashlaydi. Bu mevaning kelib chiqish tarixining tagiga yetsam, bilganlarimni sizga bayon etsam, bananning asli vatani Afrika-yu Hindistonda. Shuning uchun u kishim aziz mehmon O'zbekistonda. Dasturxonimiz to'rida avaylab. Dasturxonimiz to'rida billur vazaga avaylab terilgan olma, anor, shaftoli nokning ustiga yotib olib yalpayib oladi bu meva. Uni talashib tortishib yeydi yosh qari ayniqsa beva. Lekin bananning ba'zi turlari yeyishga yaramaydi. Men yeyishga tayyorman deb daraxtda osilib tursa maymun tugul unga odam ham qaramaydi. Ey, bananam pishdi. Bananni maqtaganimga qilib havas, mana men ham borman deb jamadonga joylanib tayyorida yetib keldi ananas. Keremas ananas. Bo'l, yetar. Iltimos, direktor chaqiring. Yo'q. Tishki bu narsa yetilu ichmamiz. Bo'l, ichki. Tishki oddiyroq, tayyorlanmaydigan nima bor? Tayyorlanmasin. Hech nima qilmaydigan. Suv bor, suv. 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 Sirdaryo qirg'oqlaridan to'lib toshib. Sirdaryo qirg'oqlaridan to'lib toshib, sizdek xo'randalarda chanqog'ingizni bosaydi, Damasda keladi u shoshib. Mineral suvimizni ichsangiz, tanangizga yangi tandirdan chiqqan baton noniga surilgan sariyoda yoqadi. Bunaqa suvni ichgan odam keyin yog'oqni pastdanmas tepaga chiqib qoqadi. Suvimizni to'yib ichgan odam biladi, suvimizni yutimi zo'r, bir o'zi ham yaxshi ketadi. Siz ikkingizga 1.5 litr olsangiz ketadi. Yetadi. Bo'ldi. Maytsin direktor chaqiring. Direktor chaqiring bo'ling. Chaqiring direktor. Direktorga sher ham kerak emas. Kerak emas. Keting, bo'l, keting. Direktor ham. Yo'q, ketish haqida ham sher kerak emas. To'g'ri. Keta qoling, iltimos, keting. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Yaxshiyam shot so'ramading. Qog'oz zavoddan sher boshlanarlar. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Tavba qildim. Bunaqa xotining bo'lsa jinni bo'lasan. Bitta ovqat etsang sher o'qiguncha toshni o'lasan. Menga ham yuqdi. Qochdik. Nimaga? Ana qiz direktor deb Akmal Mirzo bilan gapdi. Bir piyola choy ustida boshladi. Voy,
O'zbek milliy akademik drama teatrining aktrisasi doimo latofatli Dilnoza Kubayeva. Dilnoza xon hozir rol ijro etdingiz. Endi yurtdoshlarimizni tabriklang. Yangi yil bilan. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, muhtaram xonimlar va janoblar. Bilasizmi, men dizayn jamoasini konsertida ilk marotaba ishtirok etib turibman va bundan juda ham xursandman. Azizlar, yaqinlashib kelayotgan yangi yil har biringizga baxt, omad, quvonch, shodlik olib kelsin. Samimiy mehriz muhabbatingiz uchun rahmat. Dilnoza Kubayeva. Rahmat. Salomat bo'ling Dilnozaxon. Birinchi marotaba dediz, yana davom etsin ishtiroklaringiz. Akmal Mirzo, bizni yaqin do'stimiz. Chiroyli qarshi ekan. Akmal Mirzo, sadin do'st. Ya. Siz bilanchi? Ya, hazillashyapti. Hazil bilasiz, bizani faqat hazillashni yaxshi ko'ramiz. Lekin to'g'risi, oldinroq keling, sekin. Mana qarang. Sizni shu haligi ijodingizni ham biz ham qiziqamiz. Hali bir piyola choy ustida degan ko'rsatuvingiz bor. Ko'rganman men. Bir nechta sonini ko'rganman. Mana mana shu oldi qatorda o'tirgan san'atkorlardan ham chaqirtirib, mana shu bir piyola choy ichgansiz, to'g'rimi? Ko'pchilik san'atkorlar bilan choy ichasizlar. Shu bitta savolda, ne shu dizayn jamoasi bizani chaqirib, hech bo'lmasa 50 gram ichmagansiz? Prezident qilmaydilar. Bəd bula 50 gram içmirlər. İçkən deyəkən çay nə içəllər. Mən görgənmən televizorda. Yeləyə qoyub. Yo, sadəllə siləblər içəmizmi? Yangi il yaxın. Zor çaylar çıxdı. Ancaq çay içəmiz, ha, çay. Toshkent çayı, mana. Yagona degan çay çıxdı, zor çay. Zor çaylar, açıqqına çaylar. Açıqqına çay. Mənimcə qaynayan su olsa kerak. Ha, ha, şu kipitok çayam bula, lakin ən açıqqına zor çay alıb Qoraqalpoqni Qora Tovul degan çay var. Başqaça çay o şey mən biləmən. Bayram içəmiz. Yenə bir var Akmal Mirzo gəldi. Çiroyli qarşı gəyləni bağışlayıb qoyasınız. Dizayn jamoası. Sağ olun. Sağ olun. Gəp bölüşüm gəran Sadi. O. Başda Psy musiqasına oynadıq-ü. Psy Gangnam Style bütün dünyaya başqa olub getdi. Şəhərdə bir nəsə isim düşüb qaldı. İnternetdə oxudum. Psy Özbek ekan. Yamaqlı Psy Özbek ekan. Nə deyirsən? Kars-ku. İş, mən inanmıyorsunuz lə Psy Özbek. Alisher Payz O'zbekcha ishonasizlar, to'g'rimi? U ham karis. Ha, qanaqa karis? Karis u. Alisher Payz xit o'zbek u. Men bilaman u Alayskiyda chimchi sotgan ilgari. Yo, sen nima uni karis deyapsan mana Alisher Payzni? Sen Alisher Payzni ko'rganmisan? Ko'zlarim nok qisuvroq, tushunasan? Ko'zlari qisuvroq? U odamni ko'zlari qisuv emas, o'zi shunaqa qisib yuradi. Sen ko'rmagansan, faqat televizorda ko'rgansan. To'y qashamlida bunda kelganda ko'rganmisan? Ko'rganman, demak ko'rmayman. Hozir aralashmay turing, ko'rganmisan o'zi? Qani hech narsa ko'rganman. Siz odam bo'lsan, ko'rganmisan? Voy, ha, ko'rganman. Ko'r, mana siz ko'rgansiz Alisher Payz. O! Mana shu Alisher Payz-ku, assalomu alaykum. Yo'q. Yaxshimisiz? Ko'zingizni katta ochib chiqqaningizni tanimayman, aka. Uzr. Yo. Tanış deyin ege, adamların gözünüzü katta açıp karayın bana hiç kim tanımıyordu, no, katta açın ki bana. Aynen. Görürüz. Bu zamanlar yapsın, şuna gözünüzü açıladı, okey mi? Aşın ağa. Yana bir var güldür ağası alkışıyla. Bizim gülü okuyu yakarsa gülü bulsun. Alisher Payz canavlar. Uzbekistan'da Respublikası, Uzbekistan Respublikası'na hızmat görsetken artist Alisher Payz. Göçür oğlu yakarsın. Yo, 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 toktayın, toktayın. Şimdi, uzun şahsen, dizayn grubunu, muhlislerden birim ha. Aşağıdaki muhlislerden biri mi? Ha. Ne, yolgun yapıp galata öpü tutuyoruz mu? Ya şimdi... Böyle, ülkelerimiz yaş hala. Şimdi... Neme diyeceğiniz? Ben neme ki ona ki yürüme. Neme ki daim kuzunuzu kısa yürüsüp sahne ne oldu daha soru veriş dedi ben ki. Kuzunuzu kısıkken boy buladı ki. Chiroyli qarshi keling, Alisher Payz. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin. Ukalarimiz ozgina dam olish kuncha qo'shnilarimiz bilan ko'ngilni olishga harakat qilamiz. Marhamat, qo'shnilarimiz sizlar uchun. Yosh 30 dan oshganda bir qizni sevdim jondan. Yosh 30 dan oshganda bir qizni sevdim jondan.
Qolib ketdim Toshkentda bir kelib Andijondan Qolib ketdim Toshkentda bir kelib Andijondan Bir kelib bir kelib bir kelib Andijondan Bir kelib bir kelib bir kelib Andijondan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. Biroz kuldirish ham shart emas, doim kulib yuradi. O'zi so'nggi paytlarda kuldirishdan kulish muammora bo'lib qoldi. Chunki hasad degan narsalar haligi insonning ichida. Bugun bu davramizda dizayn jamoasi muxlislari qatorida elimiz sevib ardoqlagan ijodkorlar, san'atkorlar mana shu davramizda o'tiribdilar. Bular chin ma'noda kulishni biladigan insonlar, qanaqadir bir dizayn jamoasidan tiliq suv joyi yo'q bularni. Va dizayn jamoasi bularga taklifnoma ham berishmagan. Bular hammalari o'z pullariga chipta sotib olib tushgan insonlar. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ravshan aka Komilov, qarsaginlar ham yesinlar. Mango guruhining sobiq a'zosi hozir kunda yakkaxon tarzda ijod qilmoqdalar Farux, qarsaginlar ham yesinlar. U Javlon Shodmonov Jasurbek Shodmonov akukalar qarsaginlar ham yesinlar. Mana bu yoqda gadoni dushmani gadolar. Million jamoasi Davron Kabulov boshchiligida million jamoasi. Davron ma'qulmi? Zo'rmi? Umidaxonim Mirhamidova. Anchamuncha erkaklarga yetishmaydigan mardlik mana shu ayolda bor. Qarsaginlar ham yesinlar. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ajoyib, birinchi navbatda yaxshi inson, aktrisa va mubolag'a saytishimiz mumkin. O'zbekistonda ayollardan qiziqchilar o'zi mana qiziqchi deb ko'rsatadigan qiziqchi yo'q, lekin ko'rsatsa arzigulik qiziqchi.
muqaddas xonim xolik qarsagilar ham sizlar guldiroq qarsagilar. O mana bu yoqda oho Manzur guruhi Zokirjon qarsagilar ham sizlar Muhammad Ali Iskandarov guldiroq qarsagilar ham sizlar juda bir zehni o'tkir klipmeykerlardan rejissyorlardan va ajoyib aktyor Sadullaki Abdullayev guldiroq qarsagilar ham sizlar ustozlar bugun Bu davrada boyagi sözünü yana bir bor takit etamiz. Hiç kim aligi bir kollab kuvvetlab turayı deyip düşmegen. Barça kelgen mehmonlar, mana şu san'atkorlarımız, ustozlar, mana şu kundan bir maza qilib bahramand bo'lamiz. Mana şu keçede bir maza qilib kulamız, kayfiyatımız ko'tariladi deyip düşkenler. Yani mana bu bekor gemez. Yozuvini o'zidan malum, dizayn jamoasi. Bir mana 4-chi konsert bo'lsa, har konsert dasturlarida Oynay jahon orqali taqdim etiladigan ko'rsatuvlarga bir parodiyalar qiladi. Ana shunday parodiyalardan biri mana hamkasbim Bahodir Mag'diyevning ajoyib bir ko'rsatuvlari bor. Olingan ko'rsatuv Zirak deb nomlangan ko'rsatuv. Ana shu ko'rsatuvga parodiya. Tomosha qiling, juda ham qiziq va kulishda davom eting. Dizayn jamoasi. Qatora-qatora chalinglar qarsagilarni. Marhamat, Bahodir Mag'diyev. Bo'rat to'g'ri. Birinchi bo'lib meni yozib qo'yishdi, gap bo'lishi mumkin emas. Nomer 1. Ana yozdi mana. Siz kimsiz o'zi? Xo'p, hamma kelgan bo'lsa, demak azizlar, efirda Zirak Talk Show'si. Bugun ko'rsatuvimiz ham albatta har galgidek ajoyib tarzda o'tadigan umiddamiz. Bugun ko'rsatuvimizga yig'ilgan bar qale. Yaxmale. Pajarni. Qana kim bu? İşçikiyim. Ağız kıygen mi yapma? Oy bana koça. Nema koça? Ağız kıygen mi yapma? Bitti de tof ola diyor. Bitti kime? Ermenli koça korgen mi oluyordur? Kime sen gitti pırtınzi? Kime? Ya sana gelme. Otoktattır. Otoktattır. Bir, iki, üç, dur, beş, altı. Nema ben sen iş istiyorken ben mi? Ha? Oltinchiga yozib qo'ysanlar o'zingcha. Ha, bo'pti, bo'pti. Ha, bo'pti. Surul sen ko'proq o'xshaysan. Normalmi bu? Mana 5 bo'l, 5. Bo'l, boshliqo, ko'chada mashinani poylab turibdi, bo'l. Hop, kelgan mehmon o'ta zirak. Sal o'zlaringga bunday o'xshamay turlaring bunday. Ha, qofomasin deb bittada. Yo, bunda topadi bunda. Mana bunda oralar. Demak, bugungi zirak ko'rsatuvining aziz mehmoni Chorsulik Kolda şekemiz, karşı gila bu sıra. Karşı gila. Ye. Hani açtığı hasta geçtiği olacak, durmak değil mi? Selamet, yaşı mı? Vay vay, kestim şimdilerin ya. Yaşı mısınız? Okey, normalliği mi? Koyduğum mu? Ne yapıyorsun? Friksin koyduğum mu? Yo, together because, oh yeah! Soba qildim. Salom. Ey, ukam, shuningiz qani sizni? Bormi? Formi. Ye, kiyimlariga o'zimmi osi, shapkalariga o'zimmi osi, Arnold Ali. Osi. Ko'zlaringiz yonib turibdi, lekin o'chirib yubordim, bor. Mayli, haligi nima desa bo'ladi edi. Kim oxir ekan bu yoqqa endi? Oxirgi. Mana sizni joyingiz. Ha, u yoqdami? Toparg'ansiz bu. Ha, haligi bular ham o'sha topishga keldi deb o'ylanma. Hozir topishadi. Ha. Chorsulik qo'ldosh ekanmiz. Yana bitta qarsagilar bo'lsin. Ha, rahmat. Qo'ldosh aka ko'rsatuvimizni qonun qoidalarini bilasiz. Ha, bilaman. Hamma yoqdan xabaringiz bor. Nima qilish kerak? Ha, hamma yoqdan xabaringiz bor. Mana Chorsudan kelgansiz, to'g'rimi? Hozir Chorsudan kelyapsiz, to'g'rimi? Ha, endi ko'pchilik ma'lum Qorachadan kelgansan deydi, to'g'ri qildim. Ben o'z Chorsudan kelganman. Hop, boshlaymiz o'yinni. Vaqtimiz ozroq. Tilaklar, tabriklar bo'lsa? Ha, hop.
Assalom bor, avvalom aleykum. Hayajonlanib ketdim. Avvalom bor, assalom aleykum demoqchi edim shu zirak ko'rsatuvga. Kategoriya tanlang. Xo'p. Hozir o't o'chiruvchi birinchidan mashina qolaylik, ha? Mayli, o't o'chiruvchi mana, o't o'chiruvchi. O't o'chiruvchi. Kim deb o'ylaysiz, o't o'chiruvchi? Bu yerda yo'q o't o'chiruvchi. To'g'risi. Shuncha odam ko'rib turibdi kimligini. Yosh bola ham biladi o't o'chiruvchini. Yo'q, o't o'chiruvchi yo'q, endi ukamsiz, to'g'ri tushuning. To'g'ri. Mana men bilsam kasalroq bola. Kiyimini kiyib olganku, lekin sizlar meni chalg'itmoqchi bo'lgansizlar-da. Bu o'chiruvchi, o't o'chiruvchi emas. Kim unda? Bu shifokor bu. Doktor, men chem oldiga borganimdan bekorga quyuq so'rashmadim bu bilan. Bilasizmi? O birda, mana ko'zidan ma'lumda, u birda men ko'rganmanda qatta durdi. Shifokor shu. Ukam? Shifokorlik umuman aloqam yo'q, ukam. Umuman aloqam yo'q. Menga qarang, xuddi bir tibbiyotga aloqasi bor odamlar hali shifoxonada ishlayapti-da, xuddi-da. Ha? Kechiring mani lekin. Siz shifokorsiz. Men o't o'chiruvchi. Ey, menga qarang. Esingizdan chiqib qolgan bo'lsa, men sizgacha esingizga solib qo'yaman. Qo'shdimmi uy yonganda? Siz hamma yo o'chib kul bo'lgandan keyin kelib, odamlardan hech kimga hech narsa qilmadim deb yarasiga zelenka qo'yib yurganlaringiz esingizdan chiqib qoldimi? Ana. Men pajarniyman, akam, pajarniy. Pajarniyman. Hop, uzr, biz yanishimiz. Siz pajarniysiz. Xo'p, sizga bitta savol beraman. Hozir. Bering. Hech vaqtida kelganmisiz? Ana. Kelganmiz vaqtida. Qani aytingchi, yong'in paytida. Ja vaqtida kelamiz-da bizlar. Hop, yong'in paytida. Qanaqa paytda? Qaysi paytda kelasiz? Shu avjiga chiqib, gurullab yonayotganda kelamiz-da bizlar. Haligi oshxona yonayotdi, zal yonayotdi, spalni yonayotdi. Endi menga siz ayting, birinchi bo'lib nimani o'chirasiz? Telefonimni o'chiraman birinchi bo'lib. Xalaqt beradi, shu sefotkangizni. O'zi telefon ishlaydimi? Bizani uyda faqat telefon ishlaydi, hamma uyda o'tiradi qolgani. Ha, buni qara gapirotdi, gapini to'g'ri qildim. Telefon ishlaydi deydi. Hop, undan keyin nimani o'chirasiz? Gaz, svet, hammasini o'chirib chiqaman keyin kirib. Keyinchi? Keyin qo'shnilarni chakagini o'chiraman, vohima qilmasin deb. Undan keyinchi? Keyin shu yonayotgan uyni propiskada kim bo'lsa, propiskadan o'chirib chiqaman, mahallaga chiqib. Va baraka topkur, uyni kim o'chiradi uyni? Uy o'zi o'chadi, shoshmay turing siz. Av, yonayotgan uy ichida odam bo'ladi-ku, odamni qanaqa olib chiqasiz? Yozdami, qishdami? Ey, nima farqi bor? Endi qishda bo'lsa, yonayotganda elitib uxlab qolishi mumkin, uyg'otib olib chiqamiz endi. Yozda tellab ketib o'zi chiqadi endi. Mana, o'zingizga bo'g'olmang, ular sizni ziyrakligingizni Men aylantirib tashlayman bunaqalarni. Bu odam Qo'ldosh akamiz. Mana hafta geografiyasi o'qidim. Nimami? Hafta biografiyasi o'qibman. Hozirda 3 nafar otaning bolasi ekansiz. Yaxshilab o'qing. Ha. 3 nafar farzandning otasi ekansiz. Ha, ana. Yana bitta narsa, talabalik yillaringizda sevgan qizingiz tashab ketgan ekan. Rostmi? Ha, bo'ldi. Sevgan qizingiz tashab ketgan. Qancha tashab ketgan shu qiz? Ancha tashab ketgan. O'shani yarmiga o'ylamaganman men. Bajolim, agar xolasangiz, qolganiga sizni ham o'ylantirib qo'yishim mumkin. Qo'lingizdan keladimi? Yo'q. Oila byudjetiga yaxshi bo'lardi, o'ylantiring meni ham. Bo'pti, 828 ga 930 ni ko'paytiring. Javob o'ylantirib qo'ydingiz. Baxtli bo'ling. Kategoriya. Kelaman sizga yordam beray. Ha. Siz yaxshi. Xo'p, yaxshi. Futbolchini tanlang. Hozir men sizga yaxshi futbolchini qayerdan topib beraman hozir. Bu trenerlar topolmayapti-yu. Futbolchini tanlang deyapti. Ya bo'ldi, bu futbolchi endi mamani qo'liga koptob berib, shorto kiygizib qo'yibsizlar. Bu futbolchi emas-da, ukam. Uni atta reper deb yozib qo'yibdi, 6-chi bo'lib, to'g'rimi? Mana mana shu bola reper bo'ladi. Qanaqa reper? Men mashhur futbolchiman. O'zi futbol o'yinlariga chiqib turasizmi? Iya.
Ve mahir Bunyodkor futbol klubida 4 yildan beri asosiy tarkibida zaxirada o'tiraman-ku. Ey, ukajonim, menga qarang. Futbolchimasiz, ha? Yo'q. Yo, futbolchiman, qanaqa? Zikkolingizga qoyil qolyapman. Menga qarang, ukajonim, sizning reperligingizni hozir isbotlab beraman. Bitta qo'shiq aytib bering. Odamlarni to'ylarida, ana, qo'shiq aytishni bilmaydimi? Reper. Qoyil, qoyil, zikkolingizga qoyil. Menga qarang. Ey, ukajonim, xafa bo'lmang. Futbolchi mana yoningizda turibdi. Voy. Ana, oyog'ini orasini qarang, ochib, bemalol qopda u yoqqa bu yoqqa o'tadi. Bularni oyog'i shunaqa bo'ladi. Voy aka, nima deyapsiz? Nervingga tegyapsiz. Men rep o'qiyman, qofiyalan to'qiyman. Ye! Ale. Ye. Nima o'qiyman? Rep o'qiyman, aka. Rep, rep. O'qing-chi. Ye, ye, ye. Kurtka, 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 kurtka. Ye. Ale. Ma'noda qarang, ma'noda. Kam? Ha? Siz rep o'qimang. Nima o'qing? Siz kollejda o'qing. Westminsterda o'qing. Jabo masa gast o'qing, odam bo'lasiz. Voy oz man tushunmadinglar deb bo'lib. Voy, shunaqangi rep aytaman, odamlar ko'zlaridan yosh oqib ketadi. Ma'noli rep aytaman. Rep ma'noligi ham bo'ladimi? Voy, bo'ladi. Hatto eshitilik, eshitilik. Kepka, naski, krossovka, naski, krossovka, lekin eng zo'ri kurtka, kurtka, kurtka. Ye! Voy, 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 voy. Ma'noli. Qale. Vuj, vuj, ma'no. Ha, voy. Nima deb ataladi bu rep? Onajon, sizga rahmat degan rep bu. Kechirasiz, bu repizni ichida, so'zlarini ichida oyjon degan, onajon degan so'zni eshitmadingmi? Voy, eshitmadingizmi? Naski, krossovka, krossovka, naski dedim-ku. O'shani onajonim olib berganlar 20 mingga. Ye! Shanchun shunaqa. Olasiz, olasiz. Adajon, sizga 1000 rahmat degani bor. Adajon? Hmm. Qanaqa u? Ketdi mana. Kurtka, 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 kurtka. Voy, ukam, bo'ldi, tushundim. Kurtkani adangiz olib bergan ekanlar. Yo, kurtka adammikida? Uzra. Kam. Ma, shu bitta shotda bir maslahat berib qo'ymoqchiman-da. Bo'ldi. Shu rep o'qiyotganingizda shu hali zamoni o'ynayapsiz-ku. Sizga maslahatim shu shim to'risi rep etmang, xo'p? Keyin haligi kurtkani ham zamogini kamroq o'ynang, buzib qo'yasiz. Voy, adamlar kurtkasi bemalol o'ynayveraman. Ha, mayli o'ynayvering bo'lmasam, mayli. Tavba qilmang. Xodosh aka, bo'g'ilmang. Yo'q, bunday bo'g'ilaman. Sizlar chalg'itishga harakat qilyapsizlar deb gapirishingiz ham mumkin, lekin men gapiraman. Ular sizni chalg'itmoqchi. Yo'q, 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 men aylatib tashlab ko'rib. Hozir biz haqida gaplashaylik. Hop, hop, hop. Mana hozirgi kunda Odnoklassniki degan balo chiqqan. O'h, ha, ha. Endi qo'pol bo'lsa ham aytish kerak, ba'zi bir qizlarimiz. Voy, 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 voy. Anaqangi rasmlarini ham qo'yyapti. Ha, ha. Siz shuna rasmlarga qanaqa qaraysiz? Hali jahlim chiqadi. Ana. Xirada rasm. To'g'risida, hali telefonga olib ham qo'yib qo'yadim uni. Qo'ldosh aka. Ha. Yoshingiz katta, shuna rangli rasmlarga hali qanaqa ko'z bilan qaraysiz deyapman. Ha, yomon ko'raman. Yomon ko'raman. Ha, shuna gapiring. O'sha yomon ko'rganimdan kattalashtirib, yaqinlashtirib qarayman-da. Ha? Kategoriya tanlang. Ha, endi kategoriyaga kelsak, hozir mana reper, hali anaqalar bo'ldi-yu, mana xonandani aytaylik, xonandani. Kim xonanda? Mana o'tirgan bola xonanda. Mana shu o'tirgan bola. To'g'risi, mana ertalab osh, abetni challara, kechqurun nikoh o'tkazib, bechora charchab ketgandan shu yerda dam olyapti-da hozir mana. Qarang. Kim mani aytyapsiz? Sizni? Kim man nima ashulachiman? Nima, nimasi yomon? Ey, hozir hamma ularda. Hamma nimasi, nima deyapsiz, qanaqa ashulachi? Man qarang, qaysi ashulachi mana bunaqa yuradi, manga qarang bundoq. Salmdomni dumkani ishlating, oka, unda panyatkani ishlating, salmda abrisovkani qarang ahvolini. Masi Chorsudan kelganda bratan desam, вообще parod qilib tashlayapsiz, oka. Xonandaligidan uyalgan odam meni ko'rishmaydi, tavba qildim. Nima deyapsiz, manga qarang, вообще oshib ketdi, yuring, yuring, chetga chiqing. Chetda gaplashib olinglar, yuring. Na, birroq chiqib kelinglar, yuring. Ana, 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 birroq deyapti, ko'rdingizmi? Ana. Qoyil. Ana,
Karachi varı. Kolisa ki. Ha? Ma koyul koyul yapasın zirayla gizge. Ma o cinni upal ediyor. Tohtan tarit. Oz baytan beri gitmek için manu alip boşlu uçu lilili ki kıyıp koyarkas. Doğrusu. Ma cüdeyem alip mikrim çıkıp oldu. De anu boşlu uçu Akmal Mirzo'ya alakayız yok mu sizin? Akmal Mirzo mu? Ha? Kursdaşı mı? Ya birge okuyan mısınız? Ha, birge okuyan mı? Akmal Mirzo sizi bir işge okuyan değildi. Yo Ali kiyiniş madaniyatlar izamca boşka çeken de karayın boşlu uçulaga maz Ali. Hiç çıralı kiyin ekansız. Boşlu uçu kiyini bürüş gereği yok. Rüzge karış gereği. Ben kanserlikte bitti kiyim kiyemiz. Tuğge bitti. Üyge bitti. Yotgane bitti. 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 Şu ha en bitti narsa değil de hapı bu benim şu. Hadi bitti kiyim diyorgenden göre boşka kiyim asayız bu miydi mi? Ha? Ben cevap olması bana okşayıp bana hiç kim kiyme gel kiyimlerini kiyip yürseyiz böyle değil mi? Gel deyip doğru mu? Vay doğru siz ki hiç kim kiymedi yani kim kiyadı bugün? İtem kiymedi. Kategorilik kayıt iyilik. Kategorilik. O şey. Şimdi doğrusunu etken de öyle koça bolası ha? Aha. Bana turuttular bana. Kip kızıl koça bolası. Bana korvası mı? Kuzup bana. Uzgeyem karıydı, turuşlarıyam bana girdi. Koçana bolası değil bu oyundu. Hakiki koçu görgen, korvasız mı? Ciddi cüdeyem hali gibi. Üşkeller, uzur indi. Yanınızda az yine alıp böyle, ana kadar kıtışa değil mi? Lekin, uzur, ben uşa bala için uzur sorayım ha. Bak, siz o siz etin şu bala geçiştirip koyayım hele. Hani işkelle bak bakken cevede, hali ki doğrusunu etken de siz ne mi işle kalasın? Birinci. Zaman. Ha. Birinci uçurtta şu instrumenti alıp koçamız. Oh! Kaçadı, küçük kurgan. Duh bu! Küçük kurgan. Ya o zaman ne iş kılasın o zaman hayat? Hayatta, değil mi? Kurvasız mı ne? Röpere kekenle onge, çapge, ıhtışımen de vardı değil mi kurvasız mı? Küçük olasın. Bana, başka bir buluş geliyor adam. Zira ile gizge koyul koyul. Haa, bana karayın. Oldu indi, benimki tükendi indi. Benimiz doktor. Ha hani, ne dedi Ali? Sanitarlı böyle değil mi? Maydun çiğdi işlerine kadar diyor. Bugün de işlerine kesemiyor değil mi bana? Doğrusu. Ben karayım. Ha. Şey, yani size bir tane sorum akçı bana. O zaman için. Ha. Ben dop giyip yapıştı. Hop. Kupçiliği azı dop giyme yaptı. Ha ha. Şu hakta yapayım. Adamlarım kiysin. Şu man o da. Demek ki dop giyip yapıştı. Doğru. Bana bana misal için. Hanıdanımızı bananıge sadık koyan kaldı. Ha. Bananımız ananas. Hop. Hanedanımızı ananasıge sadık olgan halde dup kiyemen. Gelmeyim hemen. Bugün bana koyul kaldırıcız. Zirek'i gibi yani tilekler bulsa ve sonuncusu olur. Edi tileklerim doğrusunu etsem şu zirek kursatı bugün yaş tileklerim var. Doğrusu. Söyle gülleyle, yaşlıyla, muhlisiyle kub busunu. Lekin bitti maslahat verip gitmek için ben. Şu yigitlerimizge, sizge. Mayla mı yigitle? Şu eğer baba da indi, lazım tavsiyle diyeyim ben de indi, lazım tavsiyle. Şu kelti yükkeli kızdaki biriyle kiysin. El milli kim değil ya? Aile mi? Ruhsat hemen gel. Kola çekemez. Ahmet. Kasa gülü bulsun. Ahmet. Yigitle sabırıyla. Ahmet. Ahmet kola çekem. Çarsu'dan giden. Çarsu. Ama hıcalet kıldılar ya o adamdı. Ne mi kıldı? Doğru ya işte sen top almadı. Zireyli kılalmadı. Peki kurtarın ki keyfiyet bağışladı. Koşuk, koşukçum ha. Koşuk et, koşuk ama etmesin maalesef. Yok ey. Ha şulatçı da şu. Hani bir de Koreliçi? Yeter, yeter. Ben spotlap da şey. Ha, anu... Canaksı, karış oramız. Karış oramız. Hani iyi yüreğin gittiğin darttan. Yeter. Davay, davay. Bola kal. Duy, duy, davay. Halkımız toyları da hizmet kılar idim. Fanagramma aytardım Canli soragan odamga yo'q desam To'ydan keyin olib qolib meni Eh nima desam ekan La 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 Kelin salongacha La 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 Faqat Canli La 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 Tinim bilmay La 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 Karochi bir kuni problema bo'lib qoldi. E 10 kishi bo'lib bordi.
borib qarasa ula 100 ga yaqin. Hammamizni birma-bir. Grubo говоря, la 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 la. Vashi ayamasdan. La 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 la. Hamma yog'imizga. La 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 la. Кепкала, кроссовки, носки, куртка, ла. Куртка, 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 ла. Машинада кетаётган эдик биз бир кун. Бошлиқнинг уйида тутун. Дарҳол сувни сепиб шу он ҳар томон. Bilsak tutun kabobniki ekan jahli chiqqan boshli la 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 butun brigadani la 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 ayamasdan la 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 shilanka plankasi bilan la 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 bizlarni termamiz saralashlar boshida Hammani yutvotdik Hal qiluvchi o'yinlar boshlanganda Koreya termasi bizni kim o'ylabdi dersiz La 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 Ketidan Gonduras La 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 Yordaniya La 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 Prosta takka La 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 Yo, yo, rahmat. Zerikmayapsizlarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, hurmat qilib kelganingizga hammalarni. Rahmat, boshimizdan egamiz hammalarni oldinglarda. Abdurahmon, to'g'risini aytganda mana hozir bu yerda hammaligi dam olib o'tirishib, to'g'rimi? Lekin har bir inson uyiga borganda dam olgisi kelsa, bir haligi chiroyli bir haligi kliplarni ko'rgisi, musiqiy kanallarni ko'rgisi keladi. Shunday klip qo'yadi. To'g'risi o'zimizni o'zbekona kliplar mana zo'r kliplar Umid opam o'tiribdilar mana bu yoqda Marka guruhi markaz mana yigitlarimizni hamma san'atkorlarimizdan zo'r kliplari bor to'g'rimi lekin to'g'risini aytganda men bir ikkita narsalarga men hayron qolaman anu ko'rgan bo'lsang kechagina men ko'rib qoldim haligi Farruh Komilov bor anu dum dum malodan ana sarana qo'yib ketdi bola qo'yib mahallamda turadi deb Roshan aka o'tiribdilar Ha, to'g'ris. Shu qosh ko'zini bo'yagandan to'g'ris tamomman degan ashula qildilar yaqinda. Yo'g'i? Agar endi bunaqa qosh ko'zini bo'yaveradigan bo'lsa, ertak bilmayman, odo bo'ldim degan ashula qilarlarmi? To'g'risda, mahalla men yo'lamanda to'g'ris. Shu erkak ish qiladigan ishmi endi, lavini bo'yab, qoshini bo'yab. Qanaqa bo'ydi? Mash akamlar padirishga qilganlar uchun yurtdi-da o'sha bola. Yo'g'i? Ay, men senga javob beraman, bilamanda biz bitta mahalla turamiz, to'g'risda? Qanaqasiga endi? Anaqa deb yo mana qani. Endi bo'yagani bekorga turmasdi. Yo'q, buni endi bo'yagani bekorga emas, to'ppa to'g'ri. Uni endi bo'yagani to'g'risi endi haligi nima desa bo'ladi endi. Haligi klip endi bilmayman, anaqada zo'r chiqsin deb obrazni yaratmoqchi bo'lganda endi u. San'at. Ha, o'zi erkak u bola. Endi bo'lsa-sa. To'g'risi. O'g'il bola gap. Men qo'shnim u. Men o'g'il bo'lib to'g'risi men bilaman Roshan aka. Voy o'g'lim, men yordam ber deydi. O'zi. Kerak emas, o'zim kuchim bor. O'zim o'zim bor deydi. To'g'risi. E mana bash. Ya, Farruh, solyash qoz maqtab turdim ukam. To'g'risi. Mana o'zi, Farruh, mana qara, mana buni qara turishlar. Bo'ybasda kelishgan chiroyli mana qara. Shunda agar hozir mashda 50 yosh shunda qilsak, Roshan Komilovdi. To'g'risi. Farruh, o'g'il bola gap mana. Odamlarga qara, shunda mana qo'lingizni mana bunday qiling de mana. Mana. Qarang mana qo'llarni chiroyliligini qarang mana ko'ryapsizmi mana ustoz papugay mana masjidga qo'nadi ha mehmon bo'lsa bu Farruh Komilov bu san'atkor bo'lsa qilayotgan ishingni zo'r Farruh shunaqa de kallang qursin papugay manga qo'nadi
O'zi endi qo'ni qo'shni chilay bitta mahalla turamiz. Endi mana bunaqa chiroyli sahnalar deyam, birga rol o'ynaylik dedim-da. Maqsadim shu, niyatim shu. Farruh ikkalamiz rol o'ynasak qanaqa bo'ladi? Zo'ru, to'g'rimi? Yo'q. Ha, yo'q. Nimaga? Sizlar yoningizda endi rol o'ynaysiz. Yo'q, biz yonimizda emas, ko'rganmiz rol o'ynaganinglarni. Ha? To'g'risi. Ana odamlar bilan telefon qilib to'y bor edi desa, ko'tarmayapti, vaqtim yo'q, rol o'ynaysizlar. To'g'ri. Nechadagi? O. Har xil gaplarni gapirib tashlayapsizlar. Yo'q. Bitta mahal turamiz. Ay, mana aytaman. Mana Dilshod degan haqida ko'p narsa bilaman. Biladi, biladi. O, men ko'rsam. Yaqinmiz-da. Mana bilay. Yora yoring. Ha, turib turing. Mahallada ketamiz, ishlarimning yonidan o'tib ketyapman-da. Keyin jahl bilan turib turadi. Bular qo'llarida xokyondoz bilan sifirgi bilan. Yo'q, yo'q. Farq qo'shib aytgani kelyapsiz. Kaşar hemen. Bu soradiz etti. Yo ya mana qo'shig'ingiz aytdiring Abdurahmon yursen-chi, mana bu yoqqa yur. Odam kayibda nima ishla qilmaydi? Farruh Komilov. Chiroyli qarsakinglar. Avvalambor assalomu alaykum mehmonlar, xush kelibsizlar. Dizayn jamoasiga omad tilab qolamiz. Shu bilan birga hammalarni kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Hozirgi aytiladigan qo'shiqlarimiz faqatgina sizlar uchun bo'ladi. Marhamat, qarsaklar bilan. Qarsaklar bilan. Hey! Dudum maloq shaxla ko'zing, shaxnona ko'zing, shaxnoza nozin, shirin ovozing, durdona so'zing, maftuna yuzing, dildora o'zing, ko'zlari Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Farruh Komilov yana bir dizayn jamoasini aziz do'stlaridan chiroyli qarsak chalib kuzatib qo'yamiz. Rahmat.
Yana bir bor assalomu alaykum barcha. Mana shu bugungi shou dasturimizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Zerikmaygina. Sovuq otmayapsizlarmi ishqilib? Sovuq emasmi? Ya, albatta, Istiqlol san'at saroyi issiqqina u ko'chada sovuq. Muzda, endi qishda to'g'risi. Lekin mana shu Toshkentimizni xalqi shu qishda ham bo'sh o'tirmaydi. Qishda qaqqa ketaveramiz biz. Ana, chimyonga, malades kecha keldingizmi deyman. Mana shu chimyonga ketaveramiz. O'ynab kulgani, sirpancha uchgani, qorboron deganlaridek. Lekin to'g'risi meni maslahatim chimyonga bormanglar. Yo, boringlar. Le oldin tayyorgarlik ko'rib, keyin boringlar. Bizga o'xshab dabdurustdan ketaveringlar. Mana yaqinda bir 15 kuncha bo'ldi konsertdan oldin hali repetitsiya jarayonida bir havo alishtirib kelmaymizmi, boshim og'rib ketdi deb dabdurustdan mashinaga o'tirib chimyonga ketvordik. Borsak hamma yoq qor, sovuq, olgan dachamiz muzlayapti. U isiguncha kechgacha vaqt ketadi. Shuning uchun bir pasta bollar bilan kelishib to'g'ri bochkaga tushdikda abagrivatil oldik. To'r butilka. Kishi boshiga. Keyin albatta qaytib kelib hali qizdirishni boshladik abagrivatilda xonani ham o'zimizani ham. Xullas endi abagrivatilda qizigandan keyin nastroyni ham ko'tarildi. Bir pasta qorbobo yasimizga tushdik. Kelishib shuna darvozaga chiqsak ko'chaga haqiqiy qorbobo turibdi eshik tagida. Nimaga keldingiz tan Abdurahmon nimamiz? Men gaplashib keldim. Nimaga aytsam o'zlaring yasingiz dedilaring-ku. Baraka topkur qordan yasiymizsam, mana shu qorboboga qarab qordan yasiyuramiz dedi. Xo'p, mayli dedim, roziman. Lekin qor qiz nimaga kerak bizga aytsam, qobiljon, yo'q, qovursin. Nimaga kerak aytsam, salla uchchiloving qorboboni yasiyurasanlar. Men o'zim qor qiz bilan archa yasatamanmish. Mayli, yaxshi yasatib olinglar dedikda, biz haligi qorboboni yasashga tushib ketdik Abdurahmon ikkalamiz haligi dumaloqlarni tekis qilib, dumaloq qilib yasab tursak, Dilshod akam qattandir savzi bilan ikkita yong'oq ko'tarib chiqdilar. Yo. Yo, ko'z bilan burun yasadilar, chiroyli chiqdi, kulmanglar, voy. Ko'z bilan burun vabshe chiroyli chiqdi. Prosta bizi hali qorboboni beli bilan kallasini yasa bo'lmadik. Mayli keyin qorboboni ham yasa bo'ldik. Haligi undan keyin sirpancha uchamiz deb tepaliqqa chiqdik. Zo'rg'a chiqib qarasam Dilshod akam yo'qlar. Yarim soat kutdim yo'qlar. Bir payt chiqib keldilar-yu. Haligi podvoldan eski lijalarni topib chiqdilar. Chalg'i dedim bizada. Manaqa. Endi turish qarang tepalikda. Mana shunaqa. Ya sizlarga sal kulgiliyu aytdim, men o'lib qoldim to'g'risi. Mana tasavvur qilingman, lija joyida, ana mandiqimda itaradigan joyida, achki joyida faqat kiyim yo'q. Tasavvur qildingizmi, Dilshod akam qorachadan kelgan? Qor. Oppo joyda. Tasavvur qildingizlar? Endi men Dilshod aka qizg'onmisiz, to'g'ri, nabagrivatil hamma narsa qilishi mumkin. No, endi bu nimaga aytsam, bahonani qarang. Pastga tushib yiqilib tushsam, kiyimim xol bo'ladi, shamollab qolaman. Shamollab qolamishlar. Как будто kiyimsiz shamollamaydi odam. Ya u ham mayli, maza qilib, haligi sirpanchovla uchib xursandchilik qilib tursa, Abdurahmon chetda turibdi, uni xafa bo'lib. Ha, ke, sen ham sirpanchov uch xolasang, chalg'ini berib turarlar Dilshod akam, haligi lijani aytsam, yo'q, men lijada ham ucha olmayman, chanada ham ucha olmayman. Nimada uchasan desam, matrasda uchamanmish. O'tdiki, hali rostdan ham haligi arendaga prokatga deymizmi, matras berar ekan. Endi pul to'lab o'tiradimi matrasga dedim-da, ichkaridan o'zim olib chiqib beraman senga matras deb ichkariga kirsam, matras zanit. Ali qor qiz bilan archani yasataman deb ichkariga kirib ketgan Qobiljon matrasi ustida yalpay uxlayotdilar.
Qor qiz ichkarida ko'p ich o'tirdi. Qor qizga jahl qildim. Endi nima uni turg'izim? Archani yasatmaysizlarmi dedim. İçkaridan matras qidirib topib chiqqunimcha shunday chiqsam qor qiz mana xafa bo'lib turdi. Ha desam 15 minut ashula aytib ham turg'iza olmadim. Endi to'g'risi de 2 litr ichgandan keyin Jennifer Lopez ashula aytsa ham turmaydi, to'g'risi. Ayni qotib uxlab yotirasiz. Men amallab baqir chaqir tarang turun qilib amallab qobilni ham uyg'otib oldim. Archani yasatdik, qor boronli o'ynadik, kech tushdi, yangi yilni o'sha yerda nishonlab ketdik. Abagrovatil ketyotibdi. Nasrini ko'tar, xullas odam charchadi. Endi hali yotib shundoq ko'zim ilingan ekan, yarim kechasi Qobiljon uyg'otdilar-yu. Sadi tur, sadi. Ko'zimiz o'rg'ochib, ha desam birinchi savolni ahvolini qarang. Uxlamayapsanmi? Rahmat, seni sharofating bilan endi uxlamayapman. Mazaqa uxlayotdim. Nima gaping bor desam, mashinani kaltini berdir. Pastga qor qiz bilan tushib aylanib chiqamizmish. Men kalit, aytgancha benzin qolmagidi desam, ha bizga benzin kerak emasmish. Nima desam, u mashina gazda yuradi, esimda ham yo'q. Keyin mayli ish qilib nima bo'ldi u yog'ini eslolmayman, ertalab turib bolalarni uyg'otaman, qaytishimiz kerak repetitsiya oldinda deb shuni gapiraman desam ovoz yo'q bo'lib qolgan. Endi bilmayman abagrivatil muzdelik qildimi, ish qilib tamom angina ishib ketgan, keyin doktorga olib boringlar meni desam Dilshod degan yo'q, xalq tabobatiga hech narsa yetmaydi. Pastda men asalarlarni inini ko'rdim. O'shatga tushamiz, haqiqiy asaldan 2 qoshiqqina yesang tomog'ing shunday ochilib ketadi dedilar. Men ham ishonib sekin asalarni tushib, pastga asalarni iniga yaqinlashib shuna qarasam orqaga mashinadan hech kim tushmagan. Tushinglar sizlar ham desam, yo'q, bemalol borib kelaver. U asalari chaqmaydimish qilib desam Abdurahmon nimamish? Asalarilar qishda janubga uchib ketadimish. Aql zakovatni qarang. Senga qaldirg'ochmi janubga uchib ketadi? Nima deyapsan desam Qobiljon, yo, asalarilar qishda uxlaydi. Ayo'mi u qishda uxlaydi. Eng ishonarligini Dilshod ham aytdilar. Menimcha asalarilar boshqa asalarlarnikiga mehmonga ketgan bo'lsa kerak. Men ham ishondim. Borib shundayligi inga qo'limni tiqishimni bilaman. Mehmondorchilik o'sha inda bo'yotgan ekan. Bir 2 mintacha asalari gurr etib chiqib shu quvlab ketdi. Endi mana mingni qo'yib ketyapman. Na Abdurahmon, na Dilshod degan, na Qobil yeta olmaydi menga Nexada. Siz o'ylayapsizlarmi qanaqa tezlik bo'lish kerak? Lekin asalari yetib oldi. Shu yetib oldi ham shu ko'zimni oldi, shundoq qorong'ilashdi. Ertalabmi bilmayman, ko'zimni shundoq ochsam uydaman o'sha. Oynaga shundoq qarasam men yo'qman. Umuman boshqa odam turibdi. Endi to'g'risi sizlar ham ko'rganingizda, hali ko'rganingizda meni basharaman. Asalari faqat chaqmabdi shekilli deb o'ylagan bo'lardinglar. To'g'risi. Keyin bu jonim keldilar, ko'rgani. Voy bolam nima bo'ldi? Bu jon qarang, ari chaqdi desam, buni yo'la olsam. Buni yo'la bitta, davosi bitta dedilar. Bu jon eting lubo'y ish qilaman desam, toqqa borib asalarini inidan asal surish kerakmish. Rahmat xalq tabobatiga dedim. Shunaqa qanaq chiqib ketganimni ham bilmadim. To'g'risi endi bu gaplarimdan ko'pchiligi hazil, o'zim to'qidim desam ham bo'ladi. Ba'zi birlari bo'ldi-yu, hammasi emas. Men nima demoqchiman? Albatta hammanglar dam olishlarga boringlar. Uning ustiga mana mustaqil yurtimizning har bir chekkasida mana shunaqa so'lim go'shalari bor dam oladigan. Maza qilib dam olsa bo'ladi. Xudoga shukr. Lekin bitta narsani aytib qo'ying. Chimyonga borganda esingizdan chiqarmanglar. Yoningizda har doim abagrivatil, sabzi bilan yong'oq va bir bonka asal bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Sadullah. Ana endi yana bir guldiroz qarsanglar bilan o'sha boyiga archani yasatolmay uxlab qolgan Qobiljon Karimberdiyevni kutib olasizlar. Bitta chiroyli qarsak chalib. Qobil.
Sa'dulla Fathullayev. Qo'ldan kelgancha chiqdilar. Yani bu yerda o'tirgan mehmonlar hammangizga xush kayfiyat tilaymiz. Endi kutib turgandirsizlar bu yil ham menimcha xonandalarni gapirsa kerak deb. Lekin men ta'zirim edim to'g'risi. Ko'chada noto'g'ri gaplarni eshitganman to'g'risi. Shunda qo'l bilan ko'rsat. Men shu degan artistlarni qilganman shu. Gapirib bo'lmaydi yo'q, ketdi to'g'risi. Qizlarning gapini ham eshitdim. Shohruxxonni gapirganim uchun. Men shu deb shoh yomonlagan dugon, men shu qoshingga bitti shukr. Soqol olish kerak edi o'zing, sochingni ol oldingda. Matiz o'tib ketdimi? O'z asson o'kida turibdi. Sa'dulla hazil qildilar hozir chiqib. Hammasi hazil edi, lekin dachalarini reklama qildilar, men bildim. Shu reklama deganiga men ko'chadagi reklamalarni yig'ib keldim, hammasini yozib. Endi hammasini gapirsam vaqt yetmaydi. Oddiy mahalladan boshlaymiz, Chors tomonlardan. Yozuvni o'qidim-da. Yozuvni qarang. Darvoza qilamiz deb yozibdi. Ota-bobang qilgan ish qil. Eşi, beşi kıl. Nima qilasan temirga naqsh qilib. Undan dahshati bor. Nari mahallaga o'tsanglar, bahor paytlarida endi yosh bolalar yozgan, bilmam. Varre qilamiz yozib qo'yibdi. Xonadonga kirsanglar shunda 50 dan oshgan odamlar varre qilib o'tiribdi. Keling bolam. Laylay qilib bering, qurbaqa qilib bering deb aytishadi. Men bir xil mahallalarni ko'rib, men ocharchilik deb o'yladim. Non bor deb yozib qo'yibdi. Xuddi boshqa uyda non yo'q deb. To'r yozsa bo'ladi, bitta baraka topgur to'r yozibdi. Non sotamiz. Non bo'lgan sotadi, arendaga bermaydi-yu. Nonni tasavvur qilinglar, arendaga olgansizlar, 3 yilga 4 bahonga non. Pulini bo'lib. Pulini to'lamasanglar, tishlayotgan joylarda olib qo'yishgan. Endi bannerda yozuv bilan qaranglar. Rasulov eshiklari hamisha ochiq. Kimga kerak yopilmaydigan eshik? Manzil Hamza metros. Men bordim, u yerda faqat metroning eshiklarini ko'rdim. Dahshat-a. Endi televideniyada reklama umuman kichkina bola chiqdi. Chokotella. Hozir men sizlarga yaxshi kayfiyat sirini ochaman. Qanaqa ochakini qarab turman men. Dahshati bor undan keyin. Buning uchun bizga kerak bo'ladi, oyim. Va choketella. Oyim bo'lsa choketella nima kerak? Ovqat qilib bersa bo'ladi-yu. Keyin Yuseyl reklamasini ko'rib qoldim televideniyada. 30, 30, bizda 30. Nima 30 o'tdi? Yoshing 30mi? Abdusayt, sen de 30 buldun musun? Yok, ertelap turganımda 15 idi. Şakir, sen de 30 buldun. O kızım bile geple şöyle 30 buldun. Okurdu hamalik bize de 30. Hamasını kadar koşken de 30 buldum. Ne buldu? Bir layını ki bundan battar. Doğrusu. Korup, galat okudum. Bugün bayram. Uzbekona reklam. Bugün bayram. Ha, bayram günü sviyaz yakşı bu mi diyor? Hamı birbirini tabi. En dakşatı, okurdu. Mashina ichida Sherzod bin sunnagini chalgan chiqib ketdi. Rahmiz keladi. Dorining reklamasini qaranglar endi. Qorinda yig'ilsa dam, shifodir espomizam. Men espomizam ichib belimni shamollatib qo'ydim. Chunki retseptda bor ekan, ichgandan keyin oynalarni ochib yurish kerak. İçimliğine karayla, Pepsi içeyin, kopkakını açayım, megabayt içeyin. Tupoy Pepsi'ni pülüge megabayt ol. Neçi megabayt berat Pepsi'ge? Sokkarın, deyin içeyin, Dubai'ge uçeyin. Kok çay içmişse bu miydim? Deport bu kayıt geledim.
Dahşet ha reklama. Tasavvur qiling Dubayga borsangiz hamma deyin ichkanlashadi. Assalomu alaykum. Kene yaxshimisiz? Ey qo'shni, yaxshimisiz. Kene tizimisiz, deyin ichimi deysiz. Ko'proq ichsiz-da. Ichgan joyingizni qarang. Potcham qanday? Deynidan keyin suv ichdilar, boshqa qichdilar. Turkiyaga mitsa? Yo, infeksiyoniy bolnitsaga. Jiyalla qani, siz o'ri sharbat ichuvda aeroportga ham chiqaman, to'g'risi. Deynan en zor reklama qilgan inson bu O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov. Uzuru lekin dahshat reklama. Men ko'proq oila davrasida bo'lishni yoqtiramanmish. Hamma ko'rib turibdi-yu oilam. Rano Shodiyeva oilasi vabshi boshqa. Bag'rizda o'tirgan 3ta bola 3 xil oilanik. Ta xuddi o'sha sokki shoh ana olxo'rlisda Dilnoza Kubayeva bilan o'tirdi. Lapirsiz qarang endi. Men ko'proq oila davrasida bo'lishni yaxshi ko'raman. Qalb ko'rasiz dedim. Boshqa kanalga olsam duo bitta chiqdilar keyin. Kun bo'yi yurib toliqaman. Endi ikkita oila davrasida endi toliqaman. Sokka aralash qurilash hech yurmaydi hozir aka. Lekin bu xonandaga men qiziqaman. Juda kuchli xonanda, tan olish kerak O'zbekistonda yagona xonanda. Shu boshida konsert berganlardan kuzataman. Afishalarini ham esimda bor. Boshida men afishaga mamlaqa tushardilar. Iltimos konsertimga tushinglar degan. Odamlar tushardi, shuni ham bola chaqasi bordi. Keyin sekin 3-4 kun konsert bergandagi sekin bitta qo'l ochildim. Kresloda o'tirib. Keyin 10 kun berganda ikkinchi qo'l. Bor 15 kun bo'lganda keyin cho'nchida qo'l. Yelkada kasin babr tushizalla deganda. Men to'chini bilaman, keyingi yil aprelda konsert qilsa afisha qanaqa bo'ladi bilasizmi? Ozod aka rasmlar. Ozodbek Nazarbekov yozilmaydi. Uni o'rniga shuncha kun kim konsert berishi mumkin? Konsert nomi shuncha tushdimi dalish tushasan. Bora bir oy konsert bersalar tan hayron qolmanglar, afisha oppo bo'ladi. Rasm yo'q. Faqat chislalar yozilgan bo'ladi. Kalendarni bo'ylamanglar tan. Keyin 15 yil o'tib, mayli qancha vaqt, 2 oylar berganda umuman chislalar ham bo'lmaydi. Oppo qog'oz aprel maylaga deb yozib qo'yildi. Endi bu Ozodbek Nazarbekov bilish uchun konsertimi yo'q, uni bilish uchun pastda yozilgan bo'ladi. Xolasam jonli, xolasam fonogrammadan foydalanaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqa xonandalarimiz bor ekan, o'zbek xalqini dunyoga taratib kelyaptilar nomini. Xudo xolasi ijodlariga ijod tilaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat deymiz. Ko'rishguncha rahmat. Dizayn jamoasining yana bir a'zosini hozir davramiz markaziga chorlab qolardim. Albatta sizlarni olqishingiz ostida. Dilshodbek Musabekov janoblari. Ahmad Qobil. Qobil Karim Berdiyev. Ajoyib ki jonim meni. O'zidancha jiddiy yasab olgan. Dilshod. Endi to'g'risini aytganda men shu gapimni boshlab bitta narsaga aniqlik kiritib olmoqchiman. To'g'risini aytsam, shu yerda yig'ilganlarning orasida Realni muxlislari bormi? Ahmad, tanjoningiz sog' bo'lsin. Yo, siz xab bo'lmanglar, hozir sizlar o'tiribsizlar endi. Nima bu Barsani rekmiga bizdan so'ramayapti. Barselona muxlislari. Qoyil, gap yo'q aka, zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Qizilqummi muxlislari bormi? Yo, azgina bo'lsa ham bormi? Mana mashinada ahvol ko'ryapsizlar. Yo shu Real bilan Barsa bizani hayotimizda shunaqa bir muhim narsani egallayaptiki, shu Real Barsachilar uydagi ishini ham, tirichiligini ham tashab choyxona qiladi. Soat 3 bo'lsa bemalol bolalar borib yig'ilgan, bir-birini poylab yuradi bular. Mabodo agar Barsa yutqizib qo'yadigan bo'lsa, ertalab vohli Realchilar telefon qilish boshlashadi. Kechagi o'yinni ko'rdilarmi? Bir kun oldin birga ko'rgan bo'lmasam. Yo'q,
Ben hayran kalamam de şu. Demek ki bize Avrupa futbolistler gibi balet kılışımızı gerekir. Uzumuzda da yokmuş futbolistler. Ha? Ha? Şunama, ya şunama. Yapıyor, yapıyor. O, po, şart demez. Şunama. Messi bor Barsa'da gap bo'lishi mumkin emas. Hali anu yana bitta hujumchisi bor anu. Pedro. Bor. Bizda yo'qmi shunaqalar? Ha? Mana Genrix, konkretni Pedro-ku. Ha? Gollarini ko'rgansizlar-ku. To'g'rimi? Uning ustiga bizani futbolistlarimizning familiyalari bor-ku, juda ham chiroyli. Odil Ahmedov, Aziz Haydarov. Akmal Shorahmedov deganlari bor. To'g'rimi? Zidanga o'xshab kalla qo'yadi nuqul. Endi familiyalarni qaranglar, zo'rda zvuchashi familiyalarda. Ana Argentinalik o'yinchi bor, bilasizlarmi? Xuli Gonsales. Endi gol ursa nima deydi kommentatorlar? Xuli Gonsales gol urdi deydimi? Ha? Ben bizani stadionlarımızda muhlisler kamayib ketganini bilish uchun to'g'risi Santiago Bernabeu'ga bordim, shu El Clasico'ga kirdim, to'g'risi. Shundoq stadionga kirdim. Odam dahshat. Ko'p sinchiklab qaradim o'sha yerga. Bundoq qarasam bitta, ikkita o'rindiqlar bo'shdi. Men o'zimizga ham keldim, o'zimizning stadionga ham. Sinchiklab qaradim. Qarasam bitta, ikkita o'rindiqlar band. Lekin o'tdagilarga men qoyil qoldim. Haqiqiy baqir chaqir ulada ekan-da. Jamoat to'g'risida bir xil ashulalar, jamoat to'g'risida bir xil shiorlar. 30 mingta, 40 mingta odam baravar, baravar baqiradi. Bizda lekin hali ham o'sha baqir chaqir. Sudya. Ana yana bitta narsa deb Braziliyaga boringlar mana. Braziliyada agar o'g'il otasiga men futbolga qatnashgim kelyapti deydigan bo'lsa, otasi darro qanaqadir bir chiroyli bitta jamoaga beradi yoki bo'lmasam, hali yaxshi bitta murabbiyga beradi. Bizda nima qiladi? Qatnashgim kelyapti desa, darro o'g'lini oyog'ini yerga tegizmasdan buzgan ishkolaga olib boradi. Hozir artistlarni yaxshi bo'yapti deydi. Yoki bo'lmasam, xonandaga shogird qilib qo'yadi, to'g'rimi? U keyin kelajakda katta xonanda, zo'r qo'shuvchi bo'ladi-da, yoshligidagi orzusi bor u. Uni amalga oshirish kerakmi? To'ppa-to'g'ri stadionga borib konsert beradi keyin o'sha yerda. Yo, men hayron qolaman-da. Dashmashib hozir Real Barsachilarga qaytaylik mana. Messi bilan Ronaldoni qachon tug'ilgan? Qaysi raddomda tug'ilgan? Qaysi doktor tug'dirgan? Otasi qaysi kanday sunnani chaldirgan? Qaysi limuzinni olib chiqishga qatdan gaplashganigacha bilishadi-da. Kenja To'ray qachon tug'ilgan? Ana bilmasanglar bilib olinglar, baraka topkunlar. Kenja To'ray bundan bir necha yil avval tug'ilgan. Lekin ba'zi bir narsalarni ko'rib men xursand bo'laman. O'zimizda ham chiroyli-chiroyli stadionlar, inshootlar, zo'r-zo'r joylar ochilyapti. O'zingizlar ham mana shu yerda o'tirganlar, sinfdosh, ulpatlar, o'rtoqlar, mahalla-mahalla borib shu stadionlarda o'yin o'ynayapsizlar, futbollar bo'yapti, zo'r bo'yapti-yu, lekin o'sha yerda gapirilayotgan gaplarga ozgina ahamiyat beringlar. Men o'sha stadionning oldidan o'tib ketayotgandim, bir ikkita gaplarni eshitdim-da men to'g'risi. O'yin bo'yapti-da, o'tib ketayotsam nima deydi? Chiqarmish. Bir pastorim nima deydi? Va, 5 ga 1 urib ham ura olmadilar. Toba, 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 toba. Keyin mini stadionlarda o'tbotda o'ynayotganingizda-chi, anu Yevropadagi o'sha ko'rgan gollarni anu nishonlaydi, gol urgandan keyin o'sha narsalarni qaytarmanglar. Mana anu Yevropaliklar mana Angliyalarda o'sha anu Gerrard, Rooney'lar gol urgandan keyin bilasizlar, ayniqsa mana Barselonaning muxlislari ko'p bilishadi, Messi gol urgandan keyin mashtaqasidan yuguradi, ha? Mashtaqalardan yugurib qo'yadi. Nima degani bu, bilasizlarmi? Kerak bo'lsa yana 10 ta gol uraman degan mashtaqa. Nimagadir bizani o'yinchilar gol urgandan keyin mashtaqa yuguradi. To'g'risi, o'shalarni qaytarmanglar, baraka topkunlar. Ani men qaytarmanglar deganda Gerrard, Rooney'lar gol urgandan keyin o'sha Angliya chempionatida yugurib kelib turadi, tizzasida 3-4 metr sirg'adi, bayroqgacha boradi-yu. O'shani qaytarmanglar. Ani kuni mahallaga mahalla o'yin bo'yapti. Mahallada. Bitta bola gol urdi. 200 mingga qo'ydi ani bola. Tizzaga tashadi-yu keyin.
Endi ja 2 metr 3 metrga emas u 1 metrga surgandi. Kechiringlar-ku. Tosh aralash turpon ustida 1 metr rekord-da. To'g'risi men gapimni yakunida nima demoqchiman azizlar? Bizga ham mana mashinaqa chiroyli stadionlarga borsa, bizga bilan chiroyli stadionlar. Bizga bilan zo'r. O'zimizni o'zbek o'g'lonlarini qo'llab-quvvatlasak, men shunaqa bir niyat qilardimki, bizni Yevropani futbolistlariga emas, kerak bo'lsa o'sha Yevropani futbolistlari bizni odil ahmaydi. Server Jeparov, o'sha Aziz Haydarov, Timur Kapadzeylarga kerak bo'lsa valet qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ahmad Ana endi aslida to'g'risi hozirgi navbatda shotga chiqadigan ajoyib san'atkorlarimiz bugun debyutni nishonlashyapti. Birinchi marta mana shu ajoyib faizli sahnaga qadam qo'yishyapti. Sizlardan bitta narsani iltimos qilardim. Birinchi marta chiqib o'tgan san'atkorni 16 marta chiqqan san'atkordek kutib olinglar. Hop, iltimos. Yigitlarimizdan taklif qilamiz. Ajoyib guruh yigitlarimiz 2 nafar yigitdan tashrif qotgan kelinglar qadamlaringiz. Assalomu alaykum istiqlol. Assalomu alaykum deydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum deb mahallada aytadi uni. Dilshodaga kim nima yo'q chiqib qo'ydingiz? Faqatdan bilaman, kostyumim bilan keta kiyib o'tdim, bilaman u. Nima u? Keta nima bu? Kostyum. Stil bu, aka. Stil. Futbolga o'ynaydigan kostyum, nima bu? Sog'ot nima qilmoqchisizlar endi bu yerda hozir? Shunday aytmoqchimiz. Ay, shunday aytmoqchimiz. Yaxshi, ha? Ob, nechta aytasizlar endi qani bu yerda? Ikkita. Qo'y bersangiz, uchta ham aytib turamiz. Uchta. Shu aytmay chiqib keturinglar, men aytdi deb qo'yaman odamlarga. Yo, shart emas. Ha. Bo'tki bizani deb tushganlar ham bor bo'tki, shuncha kundan beri kutib. Ha, uydagilar ham kelganmi? Muxlislar kelgan, muxlislar. Kam, kam, men nima bunaqa demoqchiman. Mana ko'ryapsizlar, mana birinchi qatorda mana qaranglar, mana birinchi qatorda butun san'atkorlar kelishgan, butun san'atkorlar kelgan. Yarimta san'atkorga nima bor bo'tdi? Mana mana shu imtihonga tayyormisizlar? Tayyormiz aka. Tayyorsizlar? Laylayki ilojim yo'q. Ana qaytarib qo'yinglar. Bizni unaqa yo'nalishda emas, yo'nalishimiz takoy yo'nalishda aytamiz. Takoy yo'nalish ham bo'ladimi? Takoy yo'nalish. Takoy Siroj Rasul yo'nalish bor-ku, shunaqa yo'nalishda. Ti mine chi ti. Des istiqlol lüdi san'atkor timiniz takoy makoy ni deli hop voy aytdingiz-u ayta olmaydi ular unaqa ayta olmaydi ayta olmaydi vahshiy yuqori pardadan oldingiz-da hop ular parda emas karniz ham yo'q manimcha to'g'ri unaqa bo'lsa hozir pardadan emas pardani oldida kelib ketishadi hop nech bitta aytasizlar-da to'g'ri bitta bitta ikkita aytamiz deyapmiz-ku qo'yib bersanglar gapni to'rtta ham bu qo'yib berish kerak oxirigacha ham yetib boramiz bizani muxlisimiz balkon to'g'rimi balkon o'zingiz eshitmayapti yo balkon o'zingiz eshitilmayapti balkon yo eshitilmaydi balkon ashula eshitilmagan degan ovoz ham eshitilmaydi oldin bu qo'yinglar bitta dona aytinglar ma'lum bo'ldimi bo'ladi bitta Ali siz uchun siz uchun pastroq qilib qol. Kam 3,5 min chiqib turasizlar endi. Dizayn guruhiga o'qishinglar. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, kelayotgan yangi yil bilan barchani tabriklayman shu yil. Tabrik yo'q, ashular pas, pas. Tabriklab olinglar, okey. O'rtaroq, o'rtaroq, o'rtaroq. Nima chetga zina deb aytmadingiz, o'rtaroq. Uzur, uzur. Devam edemiz hemen. Bilasiz mi bir go'zalni uchratgandim aslida u bilan tanishgandim o'sha kuni o'zida o'shanda yo'qib qolgandi menga bir so'zida haligacha nur yog'ilib turar uni ko'zida hali ham uni ko'rib turaman endi begona ajraldik ming bor afsus sevgimiz sarsona bir birimizga to'qnash kelamiz lek har zamon o'shanda o'tmishlarni esga olamiz shu zamon ketaveramiz bir so'z aytolmay
Kete kete veramiz ortimizga qar olmay. Kete kete veramiz orzu niyatlar qilolmay. Kete veramiz ajralganimiz bilolmay. Kete kete veramiz bir so'z aytolmay. Kete kete veramiz ortimizga qar olmay. Kete kete veramiz orzu niyatlar qilolmay. Kete veramiz ajralganimiz bilolmay. Men kabi ajralishni xohlamaysan. Bu dunyoda mensiz hayot kechirishni istamaysan. Lek taqdirga tan berishdan yo'q o'zga chora. Qani sen bilan orzu niyatlar qilsaydim yana bir bora. Negadir bugun orzular ham qilolmay ketamiz. Ajralganimiz bilolmay yo'limizdan davom etamiz. Seni o'tgan kunlarim bari doimo yodimda. O'chmas sevgim birgin tobat yashar yuragimda. Kete kete veramiz bir so'z aytolmay. Kete kete veramiz ortimizga qar olmay. Kete kete veramiz orzu niyatlar qilolmay. Kete veramiz ajralganimiz bilolmay. Kete kete veramiz bir so'z aytolmay. Kete kete veramiz ortimizga qar olmay. Kete kete veramiz orzu niyatlar qilolmay. Kete veramiz ajralganimiz bilolmay. Orzular ham qilolmay ketamiz. Ajralganimiz bilolmay yo'limizdan davom etamiz. Sella o'tgan kunlarim bari doimo yodimda. O'chmas sevgim birgin to'bat yashar yuragimda. Kete kete veramiz bir so'z aytolmay. Kete kete veramiz ortimizga qar olmay. Kete kete veramiz orzu niyatlar qilolmay. Kete veramiz ajralganimiz bilolmay. Kete kete veramiz bir so'z aytolmay. Kete kete veramiz ortimizga qar olmay. Kete kete veramiz orzu niyatlar qilolmay. Kete veramiz ajralganimiz bilolmay. Qancha urinsakda yuraklar birga bo'lolmas. Taqdir ekan sevgimiz abadiy qololmas. Axir o'zgalarga bizni sevgimiz muhim emas. Bizni birga bo'lishimizni afsus xohlamas. Tashakkur Siroj va Rasul. Hozir yangi yil ertagi deb atalgani bejizga emas. Mana shu konsert dasturi ana shu ertagini ko'radigan payt yetib keldi. Dizayn jamoasi tomonidan ajoyib bir ertak amalga oshiriladi. Ali bobo va 40 qaroqchi. Dizayn show davom etadi. Anta oyini ham uyqusi kelmayapti. Menga erta yetib bering, uyqum kelmayapti. O, yangi yildan surpriz kutyapti mandan u. Uxlasang uxlagin tez-tez, qanaqa erta? Uxlamayman, erta yetmasiz uxlamayman. Bo'pti, qo'ldan kelgancha yetib berishga harakat qilaman, tushundingmi? Xo'p. Tak, nima erta bilan, ha? Xullas, bir bor ekan, bir yo'q ekan. Kayfingizmi? Benzin bir bor ekan, bir yo'q ekan. Jahlimni chiqarmay jim eshit, tushundingmi? Ha. Xullas kalomni oldin. Adi, ertakni oldim emas, qadim-qadimda boshlanardi-yu. Xo'p. Qadim-qadim oldin. Katta saltanat bo'lgan ekan. O'sha saltanatda Ali bobo bilan 40 ta qaroqchi bo'lgan ekan. Ali bobo bilan 40 ta qaroqchi bo'lgan ekan. Qirqta qaroqchi bilan Ali bobo bo'lgan ekan-da, xullas. Xullas o'sha 40 qaroqchilar beratlar-da endi. Ali ularni boshlig'i Abu Hasan bo'lgan ekan. Qaroqchi dema, aldoq
bakçı deme dizlerimge bak gitmegen uzak diks dokonlarda sen ne kıla dursan ayrılma bozorga borib olgina olmasan dizsiz qolgina sotib olib yotib olib ne ko'ra dursan hol klientlarni oldida qo'lga tushib qoldim u yoqdan ham bu yoqdan ham diskim qirib oldim dema dema yomon dema dizlarim pirat dema 2000 100 kilo bularni sen yomon dema Voy sana diskin kıra DVD'ye geçmesine Narkların kurtarmasa barı başkasını ora Şırın sözge yaramasan Klientlerge karamasan Ayrılasan Hey ayrılasan Hal klientlerini aldı da Kolge çüşüp kaldı mən Uyağdan hem bu yağdan hem Diskim kırıp aldı mən Deme deme yaman deme Disklerim pirat deme 2100 kilo bularını sen yaman deme Diskle var diskle Hey Aralari Soğuda akıldılarıyım mı? Ha, zor buldu. Zor zor. Ne mi dişi sattı? Kemiyle sattım. Sence? Ha, Bayvik. Ta. Multfilm. He, multfilm. Bu diş kanaka diş sattıyız. Hem böyle sallayım ben ne mi dişi sattım. Kan kan kan. Ne mi? Kustoy, balvanga dişi sattım. Kustoy. Kettu, var kıramız. Sim sim, açıl. Hadi. Ha, siz 40 ta qaroqchi dedingiz-ku? Ha, bular 4 ta chiqib keldi, 4 ta qaroqchi. Endi 40 tasini qaqqa sig'diraman hozir, o'g'lim. O'shanga 10 baravar qisqartirib 4 ta qilib yubordim. Ali bobo qani? Endi 40 ta qaroqchini 10 baravar qisqartirsang 4 ta bo'ladimi? Ha? Bir 2 metrli Ali boboni 10 baravar qisqartirsang qancha qoladi? 20 santimetr. O. Sağ Sen böyle beni asabimge teymi cim eşken çün değil mi? Hap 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 hap. O da mı hayalını bizmeyi? Hap hap hap. Ali babayan çıkar ağzı. Ali baba o şey payıttı Ali'ye kelişken, alp kamet, çırayli, özüge bina koygen yigitlerge havas kılığı bir adıgan adli balıydı. Ali baba, ti pasmatri kakaya disk. Ha Ali baba? Ya disk qani qirilyapti piratlardan olib. Piratlardan ham oladimi diskni? Ko'rmadingizmi ularni? Ana anu safega g'orga kirib ketdi. Simsim degan sehrli g'or. Diskni malishtirib chiqsam bo'ladimi? Yo'q, ey, nima deyapsan? Ular seni tutib olsa yomon qiladi. O'shaning uchun hozir ular chiqadi-da. Sen yaxshisi bekinib turgan. Orqangizga o'tsam bo'ladimi? Yo'q. Nima deyapti? Yo, orqada ko'rinib qolishing mumkin. Ben yakka otur bekin aka. Ha baki. Otur, ben işte bekin dursun, haz çıkadım. Sim sim, açıl. Çıkış bitti. Hey hocayın, hocayın. Oh. Gar yapmışsın. Ha, sim sim, yapıl. Getiriyle. Ha, ular. Ketdi ko'rdingmi? Ha, zo'r chiqdi. Nima zo'r? Kino bo'ldi. Nima ishing bor? Bor g'orga kirmaysanmi? Mani so'raydi kino. Diskni malishtirib olaman. Ey, menga qara. Ehtiyot bo'lgan, qaroqchilar orqangdan kirib qolishi mumkin. Ha, kirsa kirib. Ha, qiynalmagin deyman-da. Sim sim, ochil. Var da şat. Dillala. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Disk yok mu? Kim var? Kim var? Kim var? Kim var? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim sana? Sen sıra mı bana? Ha kimsiz? Ben Qor Malikasi mı? Qor Malikasi? Yok. Qor malikasi mening ammamni qizi bo'ladi. Men g'or malikasiman. G'or malikasi? Nima ko'zim ko'rmayapsan? Chunki
ki, men faqat qaroqchilarni ko'ziga ko'rinaman. Chet balantda ko'ring. Sari shahar mein ek haseen hai aur wo main ho koi aur nahi hai aur malika sun boshqa variantlar yo'q mu? Sen men ustimdan kulma. E'tiboring uchun men Miss 2010 bo'lganman. Sen Miss 2010 emas, Miss 2010 bo'lgansan manimcha. Bilaman, hazil qilishni yaxshi ko'rasan. Lekin shuning bilan birga seni oq ko'ngil va yaxshi inson ekanligingni ham bilaman. Shuning uchun G'ordan istaganingcha tillarni olishga ruxsat beraman. Istaganimcha. Ha, faqat qaroqchilardan ehtiyot bo'l. Xo'p. Ma'zgina olsam yetadi lekin. G'or malikas morga o'tiradigan bo'l. Sim sim ochil. Ha. Ali bobo tillalarni malikadan olib yo'lga tushibdi. Tillalar malikadan olibdimi? Ha, malikadan olibdi, nima san? Malikada faqat telefon sotiladi deb o'ylamading. Endi bu. Ha, g'or malikasi-da, g'orda to'la tillayu ko'rmayapsanmi? Xullas u yo'lga tushibdi. Yo'lda esa uni akasi Qosim uchratib qopdi. Qosim to'g'risini aytganda hali baxil, qizg'anchiq, ziqna odamlardan edi. Ye world hai na world. Isme do tarah ke log hote hain. Ana WhatsApp'tan yozsam nima javob yozmayapsan? Ha? Megabaytim qolmadi. Megabaytim qolmadi? Okenga aytsang paynetdan to'la varardi. O'zi ham to'la olaman, oke. Ha, siz mag'rursiz. Ha, siz bir qop tillingiz bor-da, o'zicha to'la varasiz. Ha? Nima ha? Nima ko'tarib olding? Tilla. Uchqinagan o'g'li tillami? Yo, oltin u. Bir qop oltini bor, megabayti yo'q. Qurimso, ko'rishim sani. Bar uyga kir. Hamma ishlarni qilib qo'y. Qasanga nima uyi qorovulimanmi? Xo'p. Ha. Qosim ziqna bo'lishi bilan bir qatorda unga sal kerro yetib borardi. Hali o'zimizdan tilda aytganda tupoy edi. Nima? Oltin dedimi? G'ordan tillalarni olib kelganini bilib qolgan Qosim Ali boboni goh qiynab, goh iltimos qilib, yalinib, ertalabgacha og'ziga kelgan gapni gapirib, g'or sirini bilib opti va g'or tomon o'zi ham yo'l opti. Lekin bu yo'l qiyinligini u bilmas edi. Ali bobo aytgan joy mashq bo'lsa kerak. Ha, mana g'or. Sim sim chik, ochil. Voy. Sim sim apa, uydamisiz? Ey! Ha? G'ormni og'zini ochmoqchimisan? Ha, ha. Sim sim ochil degan ochil. Voy, rahmat, rahmat. Sim sim ochil. Ha. G'orni ko'rgan Qosimning o'zini og'zi ham ochilib qapti. Og'iz yopil. Nihoyatda katta g'or ekan.
Voy! Voy! Oltinlarni boy bo'lib ketaman. Hey! Voy! Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Maula qo'xunu qulamayman. Mani yedirvottimi? Hozir. San jinni san. San jinni san. San jinni san. Yo yo, san jinni san. Yo'q, san jinni san. San jinni. Ha, sen ham yedirmoqchimsan? Ha, yediri. Man jinni man degan. Man jinni man. Bilaman. Mani gapimni qaytarayotgan kimsan san, ey, mana qara. Men xor malikasiman. O, xor malikasi. Bilmayman, ko'zim ko'rinmayapsan san. Chunki men faqat qaroqchilarni ko'zga ko'rinaman. E, o, o'zingni o'rmagida xoring tilladan bo'lsayapti. Nima? E, o'zingchi. Nima? Ukamga berding tilla. Ukam boy bo'lib ketadi de, men boy bo'lib ketmayman, ha? Manam boy badavlat yashashni xohlayman. Mash tillalardan ko'p kerak bo'ladi menga. Chiqasanmi, chiqmaysanmi? Ko'zimni ko'rin bola. Qaroqchi bola qilaringni bil. Tahtatlar. E, o'zicha menga bu Mahmudni chiqmayman, chiqmayman qiladi. Bugun nima bilan qilib gapiryapsiz? G'or malikasi-da, men ko'zim ko'rinmaydi. G'or malikasi manmi? Ha, o'sha san g'or malikasi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. G'or malikasi? Aliku, men bu tillalardan Ali Bobo'ga beribsiz-ku. Nimaga menga bermayapsiz? Ha? Ko'rinmayman deysiz o'zingizcha. Senga demak, tillalar kerak. Ha? Mayli, tillalardan xohlaganingcha olishing mumkin. Xohlaganimcha. Bo'ldi, bo'ldi. Xohlaganimcha. Faqat xohlaganimcha. Faqat qaroqchilardan ehtiyot bo'l. Xohlaganimcha. Olaman. Xohlaganim. Ha. Qosim tillalarini ko'rib ko'zi ochlik qilibdi. Va esini yo'qotib qo'yib, g'or sirini unutib qo'yibdi. Sim. O, o'zingsim, ochil. Popkorn ochil. Sim karta ochilaqo. Amaka! Yordam bering. Bo'pti, sim sim ochil degan. Sim sim ochil. Qayerga ketyapsan, yigitcha? Şöyle olib ketishdi. Bu paytda esa 3 kundan beri uyiga qaytmagan akasidan xavotir olgan Ali Bobo yo'lga chiqibdi uni izlab. Yo'lda esa uni Ibn Xattob nomli milliy universitetning sehrgarlik fakultetini bitirgan Ibn Xattob chiqib unga yordam beradi. Sora, nima so'rayapti deysan? Nima so'rayapti? Kimsan sen o'zi? Men sehrgarmi? Ishonmayman. Voy ne, ishonmaysan? Mana qaramam, kichkina butilka 500 yil yashadim mana shunda. Kichkina butilkada o'tirib siqilib ketdim bormi? Bechara. Olasiz, menda bundan katta butilkalar bor. Mazza qilib o'tirasan. Ikkita spanli, ikkita basseyni bor. Bu komfort berishi mumkin.
Zo'r ekan. Unaq komfort bo'lsa, mana senga yordam berishim mumkin. Bilaman, seni akeni qaroqchilar o'g'irlab ketgan. Kim aytdi senga? Mana anu ertak yetyosdi boydan bir. Yetolmadim. Sen shu ertakdansan, men bilaman ularning qarorgohi qayerdaligini. O'shatga yo'l ko'rsataman. Qani ko'rsat. Mana qara. 5 kilometr to'g'riga yurasan, o'sha yerda qarorgoh. Yo'q, o'lmaska shey uyi bor. Shu o'lmaska shey o'lib qopti. O'sha kirasan-da, mening nomimni ta'ziya bildirib chiqib, keyin 3 kilometr o'ngga yurasan. O'sha yerdan qarorgoh? Yo'q, o'tda botqoqlik bordi-yu. O'sha botqoqlik yo'q hozir. Qachon o'rnida hozir Versal qurib yuborishgan, to'yxona bor. O'sha yerda hozir Botir Qodirov bir ro'yga kelgan, ashil aytibdi. Shuna kirasan, mening nomimdan qistirib chiqasan. Nima men qistiraman? Endi sen qistirurgin? Ha. Keyin chiqib turib 2 km chapga yurasan. Yamog'iz kampir uyi bor. Qaysi uy? Ana tovuq oyoqlichi. Ha, bo'ldi, akvali mineralka qilingan. Ha. O'sha kirasan-da, uyini arendaga berayotgan, nech pul bo'yapti arenda degan, svet, gaz, hammasi ichidami deganda, o'sha hammasini bilib kelib, boshqa kelsang, birga ketamiz keyin. Qayerga ketamiz? Qarorgohga ketamiz. Ari uchta joyi keyin boringlar, birinchi bu yoqni hal qilinglar, akam. Bo'lmasam keturamiz bo'lmasam. Bo'ldi, birga ketamiz. Yo'q, birga emas. 15 ta kam birga ketamiz. Prosta birga keling degan, birga bora olmaysan, qudalar bilan kirishimiz kerak. Bo'ldi, ketdi kim? Ketdi men. Al-Bobo bilan sehrgar hali qaroqchilarning qarorgohiga yo'l olishdi. Bu paytda esa qaroqchilar Qosimni qiynashar edi. Olib kel. Qiynalaring. Karizcha qiynamalaring. Boshqacha qiynalaring. Ertadagi qiynalaring. Ha. Bo'l. Ertagacha qiynalaring. Men yozib turing, men yozib turing kaltaganini. Yoz. Oting nima? Qosim. Yozdingmi? Yozdim. Nima deb yozding? Oting nima? Qosim. Ne yozsa? Shunda yoz. Mana savollarimga rostini aytib javob ber, tushundingmi? Otding nima? Qosim! Qayerda turasan? Uyda! Uying qayerda? Ko'chada! Ko'cha qayerda? Mahallada! Mahallang qayerda? Uyim yonida! Otding nima? Shahzod! Hozir Qosim deding-ku! O'zi Qosim, erkalab Shahzod deyishadi! Kim seni erkaliydi? Qosim! O'zingni o'zing erkalaysan? Yo'q! Qosimmisan? Shahzodman! Qosim kim unda? Men! Demak sen o'zingni o'zing erkalaysan? Yo'q! O'zi butga nima keluvding? Ishga bor edi. Bir o'zing keldingmi? Yo'q, orqamda 20 ta og'aynim ham bor edi. Ula nimaga keldi? Batterskaga turib beramiz deyishdi. Turib berdim hammasi? 15 tachasi turib berdi. Hozir 20 ta dedingmi? Orasida turmaydiganlar ham bor ekan. Onamiz siqilib ketdi. Chakasanmi? Yo'q. O'kay, bitta torti. Hozir chakmayman dedingmi? Men sigar demadim u. Bo'ldi, mana qara, bu qiynashdan naf chiqmadi. Biz qaroqchimizmi? Pul ko'p. Millionermiz. Kim millioner bo'lish xohlaydi? Men. Ha? Men. Sen? Men. Bo'pti, millioner bo'lish xohlayotgan san savol javob qil, biz shunda bozorga borib, kassa qilib qaytamiz. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Kim millioner bilan bo'lishni xohlaydi? Kechirasiz. Kim millioner bo'lishni xohlaydi o'yini yana efirda. Studiyamiz mehmoni Qosim. Demak, Qosim, senga 5-6 beradigan savollar bor. Shulardan javob bersang, bu seni hayotingni hal qiladi, tushundingmi? Xo'p. Demak, birinchi savol.
g'orga nima maqsadda kelding? A. Ozgincha pul kerak bo'lib qoldi. B. Ko'proq bo'lsa ham mayli edi. C. Pullaring boshingda qolsin. Va D. G'or malikasini ko'rmoqchi edim. D. G'or malikasini ko'rmoqchi edim. Javobing to'g'ri. Qabul qilindi. İkinci savol. G'orni parolini qayerdan bilding? A. Ko'chadan eshitdim. B. Etmayman. C. WhatsAppdagi gruppadan kelib qoldi. Va D. Alibobo va qaroqchi kinosini ko'rgandim. Robin. Men yordam olsam bo'ladimi? Yordam. Hali imtiyoz bor-ku. Bor san uchun imtiyoz bor. Xo'p. İmtiyozam zo'r edi bu. Demak, birinchi imtiyozing. Zaldan yordam. Xo'p. Sport zaldan yordam. Trenajyor zaldan yordam. Ana undan keyin tez yordam. Tanish bilishlardan yordam. Moddiy yordam va oddiy yordam. Xo'p. Ikkinchi imtiyozing. 50-50. 50-ga ensiz. Ensizga ensiz. Va essiz senga 50. Oxirgi 3-chi imtiyozing. Do'stimga qo'ng'iroq. Do'stim hisobidan qo'ng'iroq. Tanish bilishlarga qo'ng'iroq. Oku-ukalarga qo'ng'iroq. Zakovat bilimdonlarga qo'ng'iroq. Eshik qo'ng'irog'i, so'nggi qo'ng'iroq va menga qo'ng'iroq. Men oku-ukalarga qo'ng'iroqni tanlayman. Sani 30 sekund vaqting bor, tushundingmi? Oku-ukalarga qo'ng'iroq. Tolta bir minga aydan o'tib oling. Bo, 30 sekund vaqtim bor. Alo. Menga qara. Ha. Mana qaroqchilar meni qiynayapti. G'orni parolini qattan bilgansan deyapti. Sandan eshitganimni aytayman, aytmayman. Aytmaydir, hozir men sehrgar bilan birga boraman. Birga emas, 15 dakika birga boramiz. Va. Bo, aytmayman. Javob qabul qilinmaydi, tushundingmi? Aytasan. Nimaga? Men aytmayapti. Bu javob qabul qilinmaydi. Shep, aytmayapti. Aytmaydi. Bu aytmasa kim aytadi? Ha? Kim aytadi? Men aytaman. Nimani aytasan? Yo, o'zi. Nimani aytasan? To'yga aytaman keluvdim. Ha, akasini qaytarib berlaring, voy. Ha, qaytarib ber. Nima? Nima qaytarib beraman? Yo, bo'l qaytarib bersanglarman. Janob. Ha. Qo'yvorlar ekan, men qutqargani keldim. Mana ikkalasi qutqargani keldi. Voy qotmalari, qotib tushdingizda, qotmanga tushundingmi? Qotaman. Voy, qota olmaysan, tushundingmi? Qota olmaysan. Qotamanmish. Nima keldingiz o'zi? Kasallada olgan diskim qirilayotibdi, tushundingmi? Ha, bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap bo'lsa, bochalarni qo'ysan, Zulayho aytmaydi-yu. Qo'r, qo'r. Zaren tozim pitri, tushundingmi? Bir tenga qimmat, undan milli kino ko'rgan yaxshi, tushundingmi? Bo'lmagan gap. Bo'ldi, tashlasanlarmi? MP3ga milli kino bilan javob beraman. Ha. Yutqizsalaring akamni berib yuborasanlar. Haqqi berib yuboramiz. Endi erga berib yubormasang kerak. Menga berasan. Ha, kelishdi. Bol. Shab. Sog'inib tonglar otguncha. Tamam quyosh botguncha. Bu ayni, ota bu ayni qilgan kasbini qilsang-chi, shularni kasbini qilishing kerak. Bu shash urach bo'lamishlar. Ash ulachi. Chao chao qilasan deb yaxshi bo'ladi. Olgan kinoyni biroq bir tinga olmaydi. O'zbilsan bilasanlar o'zi.
çektin bir kelmesen kafa bulamam, kafa bulamam. Vay be can, bu aşolik koku koku kafa bulamam, bu ne olaldı? Doğru anka şakır çiçek, bu kafadan işten tıktır beledi. Merak diye burası. Deme oke, mal oke, oke ne kusuram hiç seni. Nozla belam alang olup mayda mayda kadam basıp yürüp gelir gozan bari gozanlikke dolup koşup. Ey, kaysın bre? Burdu'da gitsin. Zaka, dostum musa? Ki, bana şu orta dinle. Menge bergin, teymege iltimas. Bir baktımızın hap koruyun. Mayli. O'zim uke nega katta ketasan bunda ahvolingga qarang-a. O'zi bulbulning inidek bir joyda tursang. Bu haliga sergilikda. Yo'g'itdi bola. Akam ber, akam ber, akam. Qaytarlar. Bola qo'yvar, qo'yvar. Darin libe, sabik libe. Bola, bola, mana yetib bordim. Serozniroq bo'llaring, serozniroq bo'llaring, nesa kirsan. Qutqardim mana. Bizi nima qilamiz endi? Sizlar ham tabriklaydi bir-biringlar. Umman. Ha, xullas qaroqchilar ham, Ali boboni oilasi ham hammaligi baxtli hayot kechirishibdi. Adi, shuncha boylik kimga qoldi? Eh, o'g'lim, hech qanaqa boylik, aka-ukachilik, oshna-og'aynigarchilik rishtalarini haligi axirligini ustidan ustun kelolmaydi. Tushundingmi? Ikkinchidan bu yangi yil ertagi. Yangi yil ertagida kim qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, hamma baxtli bo'ladi. Aziz muxlislar, Dizayn jamoasi sizga yangi yilda yangi baxt, yangi omad, yangi zafarlar va yangi sarguzashtlarni tilab qolamiz. Yangi yil muborak sizlarga yurtdoshlar o'ynab kursinlar barcha yoshlar yangi yil muborak sizlarga yurtdoshlar o'ynab kursinlar barcha yoshlar oh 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 bayram keladi yangi yil mehmon bo'ladi ko'ngillar baxtga to'ladi yangi yil kechasida uyimizga bayram keladi yangi yil mehmon bo'ladi ko'ngillar baxtga to'ladi yangi yil kechasida ko'taringlar dizayn konsertida oh yana qo'shiq kuylaymiz sizlar uchun muxlislarimiz bayramingiz bilan qutlaymiz yangi
yoshlar o'ynab kulsinlar barcha yoshlar o o o bayramingiz muborak bo'lsin azizlar Konsert dasturini tashkil etishda yaqindan yordam berganliklar uchun minnatdorchilik bildiramiz Toshkent shahar hokimiyatiga. O'zbek Navoiy estrada birlashmasi, Tosh shahar Nur, liboslar bo'yicha dizayner Shahzoda Muhammedova, mp3us.net portali, Istiqlol san'at saroyi, Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti, stilist Nuristan. Mana shunaqa bo'lsa kerak. Premier studio, alohida qarsa kelar emishlar, Premier studioga. Prodüser Şavkat Rahmatov, direktör Alisher Akbarov, dizayn show masuliyeti çekilen cemiyet ve Sıraç ve Rasul, iştirak etkenlikler için Özbekistan Respublikası'nda hizmet korsatken artist Alisher Fays, aktrisa Dilnoza Kubayeva ve Zamira Beşimova, harsa generem isra. Va xonanda Farruh Komilovlarga chuqur minnatdorchiliklar bildiramiz. Va albatta bugungi Fayzli konsert qahramonlari Dilshodbek, Abdurahmon, Qobuljon va Sa'dulla. Qarsi kelaymisizlar. Boshlovchimiz Akmal Mirzo. Akmal Mirzoga chiroyli olqishlar. Akmal Mirzo. Ya rahmat. Mar do'stim Sa'dulla. Sa'dulla do'stim. Bir piyola choy. Hammamiz ham. Yangi yilni yaxshi kutib olinglar. Rahmat. Bayramingizga yana bir bor muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Number one. Rahmat. Şaka yok. Nima gap bu? Oxirini yo'q, nima deydi? Yo'q, yashab.